4-chi qism. Kichkina yana xona. Tashqariga ovoz eshitilmasligi uchun xonaning devori ichkaridan qalin kigiz bilan qoplab chiqilgan. Yerga Buxoro gilamlari to'shalib, jundan qilingan bir qancha to'shaklar tartibsiz holatda o'rtaga tashlab qo'yilgan. Xorazmshoh Jaloliddin to'shakda emas, gilam ustida chordana qurib o'tiribdi. O'ng tomonida Temur Malik, chap tomonida esa Sariq Lagot, Urxonbek va Muso, eng chetda esa o'g'li Qutbiddin o'tiribdi. Temur Malik chuqur nafas olib so'zlarini tamomladi. Nima bo'lganda ham sultonim, bu odamdan shubham bor. Ruxsat bering, orqasidan kuzatish uchun odam yuboray. Sultan Jaloliddin juda ham xotirjam ko'rinardi. Seni yaxshi bilmasam bu gaplaringni yomonlikka yo'ygan bo'lardim, dedi u. Hojib Ali huzurimga kelib sulton bo'lganimiz munosabati bilan bizni tabrikladi. Bizga itoat etishdan mamnun ekanini ta'kidladi. Nima o'rnimdan turib, yo'q, bizga itoat qilishingizni istamaymiz deyishim kerakmidi? O'tmishdagi qilmishlari uchun tavba qilgan bo'lsa, nima uchun unga eshigimizni ochmas ekanmiz? Biz birdamlik bayrog'ini ko'tardik. Shunday ekan, o'tmishda kim qanday bo'lganini, nima ishlar qilganini unutishimiz kerak. Yaxshi niyat bilan kelgan ekan, eshigimiz ochiq, xush kelibdi. Meni noto'g'ri tushunmang, sultonim. Umid qilamanki, yaxshi niyat bilan kelgandir, lekin bularga e'tiborsiz bo'lish to'g'ri emas. Bunday odamlar salgina bahona topsa, shu zahoti fitna chiqarishga harakat qiladi. Tavba qilganmish, qilmishlari uchun chin yurakdan tavba qilganini qayerdan bilamiz? Bu nima deganing, Temur Malik? Tavba eshigini yopish bizni qo'limizdami? Bu ishga biz mas'ulmizmi? Qayerdagi bo'lmag'ur xayollarga berilma. Men sening har doim haqiqat tarafida bo'lishingni xohlayman. Men ham siz aytganday bo'lishga harakat qilyapman, sultonim. Soqchi Hojib Ali kelgani haqida xabar bergach, Jaloliddin o'rnidan turdi, borib mehmonni eshik yonida kutib oldi. Axlot viloyatini hokimi Jaloliddinga egilib ta'zim qildi. So'ng tortinganday bo'lib uzr so'ragan bo'ldi. O'rningizdan turg'azib avora qildim, sultonim. Avorasi bormi, qo'mondon? Bir-birimizga hurmat ko'rsatish bizga og'irlik qilmaydi. Qani, marhamat. Hojib Ali o'tirishga shoshilmadi. Majlis qilayotgan bo'lsangiz, keyinroq kelishim mumkin. Jaloliddin uni qo'lidan tutdi. O'tir, sendan yashiradigan sirimiz yo'q, dedi. U bizga qo'shilgan bo'lsang, muqaddas jihat uchun biz bilan birga yo'lga chiqqan bo'lsak, nega endi bir-birimizdan sir saqlashimiz kerak? Bir-birimizga ishonmasak, boshqalar qanday qilib ishonadi? Hojib Ali ich-ichidan xursand bo'lar, lekin Temur Malikni jiddiy qarashlaridan yuragi siqilardi. Ikkisining ko'zlari bir necha bor to'qnashdi. Hojib Ali har gal o'zini aybdordek his qilar, ko'zlarini darhol olib qochishga harakat qilardi. Hamma o'tirdi. Jaloliddin nigohlarida sevinch alomatlari ko'rinib turardi. U birinchi bo'lib gap boshladi. Aslida ayubiylar bilan oramizda hech qanday muammo yo'q. Alloh rahmat qilsin, otam Sulton Muhammadni davrida arzimagan masalalar sababli ikki musulmon davlat o'rtasida ba'zi kelishmovchiliklar bo'ldi. Hozir esa birdamlik vaqti. Jahon shohga ham elchi yubordim. Saljuqiylar sultoniga, xalifa Nosirga ham elchilar jo'natdim. Kelishmovchiliklarni tugatmoqchiman. Bir tanu bir jon bo'lishimiz kerak. U shunday deb barmoqlarini birlashtirdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam birlashishni buyurganlar. Sahoba ikromlar ozchilik bo'lsalar ham ahil bo'lganlari uchun ko'p sonli dushmanlarni yengib, islom davlatini qurishgan. Saodat asri biz uchun har doim o'rnak bo'lishi kerak. Hojib Ali boshini qimirlatib bu gaplarni tasdiqlagan bo'ldi. Aytganlaringiz to'ppa to'g'ri, sultonim. Bir soat chamasi suhbatlashgach, Temur Malik o'rnidan turdi. Izn bersangiz ketmoqchiman, sultonim. Askarlar bilan mashg'ul bo'lmoqchiman. Jaloliddin o'g'lini ko'rsatdi. Qutbiddinni ham o'zing bilan olib ket, Temur Malik. Unga o'zing ustozlik qilgin. Temur Malik kelib Qutbiddinni qo'lidan tutdi. Bu men uchun buyuk sharaf, dedi u. Qani ketdik, Qutbiddin qilichbozlikni o'rganamiz. Qutbiddin jiddiy holatda boshini qimirlatdi. Ketdik, buyuk qo'mondon. Ikkovi birga tashqariga chiqishdi. Temur Malik chiqayotgan vaqtda Sariq Lagotga qaradi. Boshi bilan imo qildi. Uning nima demoqchi bo'lganini hech kim sezmadi, faqat Sariq Lagotni o'zi payqadi. Ko'p o'tmay u ham sultondan ruxsat olib tashqariga chiqdi. Temur Malik allaqachon qo'liga qilich olib Qutbiddinga dars berishni boshlagan edi. Sariq Lagot ularga yaqinlashdi. Nima demoqchi edingiz, Temur Malik? Temur Malik peshonasidagi terlarni artib Sariq Lagotni qulog'iga yaqinlashdi. Menga qara, Lagot. Ko'nglim negadir g'ash bo'lyapti. Hojib Ali yaxshi niyatda kelmagan, sezib turibman. Unga ko'z quloq bo'lishimiz kerak. Menga ham g'alati tuyuldi uni o'tirishi. Og'zini to'ldirib mulozamat qilyapti, lekin soxtaligi bilinib qolyapti. Orqasidan kuzataymi? Ha, kuzatgin. Lekin sen emas, boshqa odam topish kerak, chunki u seni yaxshi taniydi. Ha, albatta, hoziroq borib.
Malik Nusratni topaman. Malik bu ishni ustasi. Bu ishda unga hatto men ham tenglasha olmayman. Jaloliddinga qattiq bog'langan, undan boshqa odamni tanimaydi. Xiyonat qilish xayoliga ham kelmasa kerak. Yaxshi, tez uni topib holatni tushuntir. Agar Hojib Ali fitna chiqarish uchun kelgan bo'lsa, yaxshilab kuzatsin. Iloji bo'lsa, ularga qo'shilib olib, o'zini ulardan qilib ko'rsatsin. Sariqlaga topshiriqni olib nari ketdi. Temur Malik uchi sariq qilichini yana Qutbiddinga qarab to'g'riladi. Ana o'zingni himoya qil, hujum navbati menda. Osmonda qora bulutlar ko'rina boshladi. Xorazm qo'shini tayyor bo'ldi. Tong chog'i ko'tarilgan quyosh nurlari nayzalar uchida tovlanib ko'zni qamashtiradi. Qalqonlar ham oy kabi ko'rinadi. Hammasidan ham Jaloliddinni kumush zirhli zirhi ko'zni oladi. Askarlar erta tongdan safga tizilib, harbiy holatda shay turishibdi. Jaloliddin juda ham xotirjam ko'rinar, uning jiddiy yuzida qo'rquvdan zarracha asar yo'q edi. Barcha chora-tadbirlar ko'rilgach, endi dushman qarshisiga chiqishmoqchi. Xorazm lashkari Sulton Jaloliddin rahbarligi ostida birinchi marta katta jangga chiqayotgan edi. Jaloliddin o'z qo'llari bilan otining dumini tugun qilib bog'ladi. Keyin ustalik bilan bir sakrab otiga mindi. Xo'jalar eng oldingi qatorda takbir ayta boshlashdi. Jaloliddin ham ularga qo'shildi. Allohu akbar. Allohu akbar. Ozginadan keyin murdalar bilan to'ladigan bu maydon hozir xuddi ibodatxonaga o'xshar edi. Ibodatgohga o'xshar edi. Askarlarning yuzida xursandchilik yaqqol ko'rinib turar, ko'zlaridan g'alabaga ishonch balqib turardi. Ular shu kungacha asosan bosqinlar uyushtirib jang qilishgan. Bugun esa birinchi marta tartibli holatda jang maydoniga chiqishyapti. Qarshi tarafda kuchli Mo'g'ul qo'shini bor. Mo'g'ul qo'shiniga dong'i butun Osiyoga tarqalib ulgurgan Subutoy Bahodir boshchilik qiladi. Umuman olganda ikki taraf ham kuch jihatdan deyarli teng. Kim o'z qo'shinini mohirlik bilan boshqara olsa, jasorat bilan jang qila olsa, g'alaba unga kulib boqishi aniq. Shunday ekan, jangning taqdiri songa emas, mahoratga bog'liq edi. Temur Malik xotirjam turar, ko'nglida hech qanday xavotir yo'q edi. Qarashlardan zafar quchishga bo'lgan ishonch ko'rinib turibdi. U oxirgi marta qo'shinini ko'zdan kechirib, so'nggi tadbirini ko'rdi. Keyin otini Jaloliddin tarafga qarab burdi. Menimcha bosqin qilsak yaxshi bo'lardi, dedi unga yaqinlashib. Nikohi tushgan tarafga qadalgan Sulton Jaloliddin bir lahza Temur Malikka qarab turdi, so'ng yana dushman tarafini kuzatishda davom etdi. Shu kungacha dushmanga faqat bosqin qilganmiz. Endi esa nizomli, tartibli qo'shinimiz bor. Endi nima uchun yana qaroqchilarga o'xshab bosqin qilishimiz kerak? Temur Malik Jaloliddinni fikrini tasdiqlagandek bosh irg'ab qo'ydi. Hujum qilib ko'rganimiz yaxshiroq deb o'ylayapman. Shundoq ham qachondir yo biz ularga hujum qilamiz yoki ular bizga hujum qilishadi. Hujumga o'tib kuchimiz qanchaligini bilib olsak yaxshi bo'ladi. Bu borada siz haqsiz. Jaloliddin qilichini qo'liga olib baland ovoz bilan hayqirdi. Mujohidlar! Atrofdagi g'ala-g'ovur shu zahoti yo'qtindi. Nafaslar kesildi. Temur Malik sukunatni buzmaslikka harakat qilib otini burdida askarlarni yoniga bordi. Uning yuzlari kular edi. Keyin Jaloliddinning ovozi eshitildi. Hujumga! Birinchi safda kamonchilar dushman tomon otilishdi. Ularni ortidan nayza ko'targan askarlar, eng orqada esa qilichbozlar ergashishdi. Alloh, Alloh, Allohu akbar. Bepayon dasht. Ilohiy takbir sadolariga ko'mildi. O'qlar ovoz chiqarib uchar, dushmanga tegishi bilan faryodlar ko'kka ko'tarilardi. Insonlar to'lqin-to'lqin bo'lib oqishar, ikki ulkan to'lqin bir-biri bilan ayovsiz to'qnashardi. Dod faryodlar qonlarga aralashib ketdi. Jaloliddin qo'shinlarini mohirlik bilan boshqardi. Buni ko'rgan Temur Malik ham o'zida yo'q xursand edi. U qayerda zaif joy ko'rinsa, tezlik bilan o'sha joyga yordamga oshiqardi. Mo'g'ul askarlari sarosimaga tushib qolishdi. Dushmanni mensimay qattiq adashganlarini tushunib qolishdi. Bundan ham kechikadigan bo'lsa, jang ular uchun qimmatga tushishi aniq edi. Chingizxonda eng ishonchli qo'mondoni bo'lgan Subutoy Bahodir labini tishlay berib qonatib yubordi. U xuddi og'zi qonga to'lgan odamxo'rga o'xshab qolgan edi. Nihoyat uning sabr kosasi to'ldi. Telbalarcha otini qamchilab o'zini jang maydonining eng qizg'in joyiga otdi. Lulululu. O'z qo'mondonining jasorati bilan oldinga otilganini ko'rgan Mo'g'ul askarlari
g'ayrat paydo bo'ldi. Lekin kutilmaganda Temur Malikning hujumga o'tishi ularning shijoatini yana bukib qo'ydi. Ko'p o'tmay ortga chekinishga majbur bo'lishdi. Subutoy qurshovda qoldi, lekin shijoat va mardlik bilan jang qilar, qarshisiga kelgan askarni qilich bilan chopar edi. Temur Malik u tarafga qaragandan keyingina vaziyatni anglab yetdi. Subutoyni asir qilib olmoqchi bo'lgan turkman askarlar jangga shu darajada berilib ketishgan ediki, o'ng qanot zaiflashib qolganidan xabarlari yo'q edi. Bu tarafga baqirdi u. Mana bu, shu buyruq Subutoyni hayotini qutqarib qoldi. Xorazm askarlari o'ylab ham o'tirmay darhol qo'mondonni buyrug'ini bajarishdi. Subutoy o'z-o'zidan hech narsa bo'lmagandek qurshovdan qutulib qoldi-yu, o'qdek uchib u yerdan uzoqlashdi. U naqd bir o'limdan qolgan, faqatgina qorniga yaqin joydan kichik bir jarohat olgan edi. Subutoy nafrat to'la soh ko'zi bilan jang maydoniga qaradi. Askarlarni ahvoli havas qilgudek emas, aksincha o'ylaganidan ham yomonroq edi. Quyosh tikkaga kelmasidan qo'shinda parokandalik boshlandi. Hech bo'lmaganda yana bir yoki ikki soat jang qilishlari kerak edi. Bo'lmasa Chingizxonni huzuriga bir umr chiqa olmas edi. Subutoy charchagan otini almashtirib, eng sara askarlarni yoniga bordi. Ortimdan buyruq berdi u g'azabdan bo'g'riqib. Sarosimaga tushib tarqalib ketish arafasida turgan mo'g'ullar qo'mondonni ko'rib uyqudan uyg'ongandek bo'lishdi. Lu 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 lu. Yana o'sha tanish ovozlar atrofni tutib ketdi. Subutoy birinchi bo'lib Jaloliddin boshqarayotgan qismga hujum qildi. Qisqa yo'ldan borib kerakli natija olish uchun bir xila qo'llamoqchi bo'ldi. Agar rejasi amalga oshsa, jangni o'z foydasiga o'girishi mumkin. Ammo aksincha bo'lsa, butunlay mag'lub bo'lishi hech gap emas. Jaloliddin ham o'zi tomon kelayotgan mo'g'ul askarlarini payqab qoldi. Sarosimaga tushmay darhol dushmanga qarshi chiqdi. Ikki o'rtada yana jang boshlandi. Sulton Jaloliddin dushman askari bilan jang qilayotib, qilichini sindirib oldi. Singan qilich bilan bir muddat dushmanlar o'rtasida qoldi. Baxtiga Malik Nusrat o'z vaqtida vaziyatni sezib, mohirlik bilan qo'lidagi qilichini Jaloliddinga uloqtirdi. "Oling sultonim." Jaloliddin uchib kelayotgan qilichni sopidan tutib oldi-yu chaqmoqdek tezlik bilan yonidagi dushmanga zarba berdi. Mo'g'ul askar qo'rqinchli faryod bilan yerga quladi. Malik Nusrat salgina kech qolsa, o'sha askarni o'rniga Jaloliddin o'lishi mumkin edi. Jangning oxiri ko'rinmasdi. Mo'g'ullar o'lishga ham rozi bo'lgandek hayron qoladigan darajada matonat bilan jang qilar edi. Quyosh qoq tikkaga keldi. Chidab bo'lmas darajada jazirama boshlandi. Ikki tomonning ham tinkasi qurigan, jang qilishdan bezib ketgan edi. Jaloliddin qarasa, Xorazm askarlari o'ziga kelib olib, yangi kuch bilan hujum qilishi kerak. Aks holda jangning nihoyasiga yetib bo'lmaydi. Jaloliddin qo'shini ustunlikka ega bo'lib turgan paytda albatta natijaga erishishni xohlar edi. Xorazmning mart o'g'lonlari, hayqirdi u. Yana ozgina g'ayrat qilaylik, peshin vaqti o'tyapti, qazo qilib qo'ymaylik. Bu xitob jangchilarga qattiq ta'sir qildi. Alloh, Alloh degan ovozlar yangradi. Shiddat bilan oqayotgan jangchilar seli qarshisiga chiqqan narsani oldinga sudray boshladi. Jaloliddin sog'ingan quvvat manbai ma'no olamidan chiqib unga yordam uchun yetib kelgan edi. Alloh, Alloh. Allohu akbar, Allohu akbar. Yarim soatga ham qolmay Subutoy Bahodir bu ishning uddasidan chiqa olmasligini anglab yetdi. G'azab bilan g'ichirlab turgan tishlari orasidan ikki so'z zo'rg'a otilib chiqdi. Ortga chekinamiz. Bu ikki so'z Mo'g'ul qo'shinini joniga oro kirdi. Jaloliddin askarlariga shosha-pisha chekinayotgan dushmanni ortidan quvishga izin bermadi. Dastlabki sinov o'zining ijobiy natijasini ko'rsatgan edi. Xorazm qo'shini tarqalib ketganidan beri birinchi marta bunday natijaga erishishdi. Shu yerni o'zida jang maydonini bir chetida o'qilgan peshin namozini ortidan ikki rakat shukr namozi ham o'qib olishdi. Tuni bilan yoqqan yomg'ir urganch ko'chalarini loyga botirdi. Askarlar suv to'la ko'lmaklardan darbozlardek mahorat bilan sakrab o'tib navbat almashtirishyapti. Oyoq izlari loy ko'chalarda bir-biriga aralashib ketgan. Bu izlardan bir qanchasi Amir Nushtekinni eshigiga borganda yo'q bo'lib qolardi. Ichkarida majlis bo'lyapti. Qipchoqxonlarning ko'pchiligi shu yerda. Malik Nusrat eshik orqasiga berkinib, vaziyatni kuzatar, ichkariga kirganlarning ismini qog'ozga yozib qo'yardi. Qog'ozga yozilgan ismlarni boshida Sulton Jaloliddinning ukalari Uzloqshoh bilan Oqshohning ismi ham bor. Bir hafta ichida 3-marta yig'ilish bo'lyapti.
Axlot viloyatining hokimi Hojib Ali uchala yig'ilishga ham qatnashdi. Ikki shahzoda ham birorta yig'ilishni o'tkazib yubormadi. Temur Malik ilk uchrashuvda yo'q Hojib Ali'dan bekorga shubhalanmagan edi. Bu kimsalar 3 safardan beri bir joyga to'planishayotgan bo'lsa ham bu holatni sultondan sir saqlashyapti. Demak, bu ishni ortida yana ham sirli nimalardir bor. Yana o'sha holat g'azab bilan pichirlab qo'ydi u. Malik Nusratni xayoli bo'lindi. Kelgan odam Karamxon edi. U har doimgidek oxirida kirib keldi. Eshik yonida turgan soqchiga past ovoz bilan nimalardir dedi-yu, ko'zdan g'oyib bo'ldi. Malik Nusrat qo'lidagi qog'ozga kelgan kishini ismini yozib qo'ygach, qalam qog'ozni qo'yniga soldi. Endi navbat menga. U eshik orqasidan sekingina chiqib ko'chaga yurdi. Bir turkman askarini chaqirib Temur Malikka xabar jo'natdi. Keyin og'ir qadamlar bilan Nushtekinni uyi tomon yurdi. Malik Nusrat eshik yonida turgan gavdali soqchini yonida to'xtadi. Amir Nushtekinni ko'rmoqchiman dedi u mensimagan ohangda. Soqchi ham unchalik shoshilmadi. Qo'mondon huzurida emasligi uchun xotirjam javob berdi. Iloji yo'q, ichkarida majlis bo'lyapti. Malik Nusrat siz bilan ko'rishmoqchi deb aytdi. Eshikni tashlab keta olmayman. Malik Nusratni jahli chiqib ketdi. Ahmoq, seni qo'mondoning men bo'laman. Buyuraman, hoziroq aytganimni qil. Soqchi bu safar ham pinagini buzmadi. Malik Nusratni mensimagandek boshdan oyoq nazar tashladi. So'ng baland ovozda javob qaytardi. Men ham qipchoqman. Faqat qipchoq qo'mondonlarning buyrug'ini bajaraman. Malik Nusrat titrab ketdi. Askarni adabini berib qo'yish uchun qo'lini ko'targan edi hamki birdan eshik ochilib, ichkaridan Amir Nushtegin chiqib keldi. Amir Nushtegin, bu qanaqasi? Menga qilgan muomalasi uchun bu soqchiga o'zing jazo berasanmi yoki ta'zirni o'zim berib qo'yaymi? Amir Nushtegin jahl bilan soqchiga qaradi. Men o'zim beraman bu ahmoqni jazosini. Buning uchun sendan men uzr so'rayman. Senga nisbatan hurmatsizlik qilgan bo'lsa, buning jazosini albatta oladi. Malik Nusratni avvaldan o'ylab qo'ygan hech qanday rejasi yo'q edi. Ichkaridagi yig'ilishdan maqsad nimaligini bilmagani uchun kirgandan keyin nima qilishni o'ylab ko'rmagan edi. Endi tezda biror sabab topish kerak. Sen bilan ko'rishmoqchi edim dedi u. Kutib turishga toqatim yetmadi. U ataylab atrofga alanglamas Sulton Jaloliddinga o'zini dushman qilib ko'rsatib, Amir Nushteginni bunga ishontirmoqchi edi. O'ylaganidek bo'ldi. Xotirjam emasligi gapirayotganda ovozini pastlatib gapirishi Nushteginga ta'sir qildi. Qani ichkariga kiraylik, ichkarida bemalol gaplashamiz. Kichkina soddagina ortiqcha bezatilmagan xonaga kirishdi. O'tir. Amir shunday deb o'zi ham uning to'g'risiga o'tirdi. Nima gap, tinchlikmi? Malik Nusrat o'ylanib arzigulik nimadir topishga harakat qildi. Jaloliddinga qarshi nimadir desa, ishontirsa bo'ladi. Hech bo'lmaganda sultonga qarshimi yo'qmi shuni bilib oladi. Mana bulardan zerikdim, deya gap boshladi u. Jaloliddin kun sayin o'zini katta olib, g'ururlanib ketyapti. Subutoyga qarshi jangda yutganidan beri o'zini butunlay yo'qotib qo'ydi. Nushtegin ishonqiramay uning yuziga tikildi. O'zingcha nimalar deyapsan? Jaloliddinni jang maydonida o'limdan qutqarib qolgan o'zing-ku? Malik Nusrat o'zini o'ylagandek qilib ko'rsatdi. O'sha holat takrorlansa balki qutqarmagan bo'larmidim, chunki men uni o'lishini emas, saltanatdan uzoqlashishini xohlayman. U sultonlik nimaligini bilmaydi. Menga hech yoqmaydi. Buni ustiga Temur Malik bilan Sariq Lagotdan basharasini tanimaydi. Sariq Lagotdan boshqasini tanimaydi. Xuddi ularni quludek. Jangda shu ikkovi tufayli g'alaba qozondi deb ham o'ylashingiz mumkin. U Nushtegini quloqiga yaqinlashdi. Shuncha payt otasiga xizmat qildim. Endi o'g'liga xizmat qilyapman. Lekin biror marta xizmatlarim uchun rahmat eshitmadim. Hatto hayotini qutqarib qoldim, lekin bir og'iz minnatdorchilik eshitmadim. Agar shunday bo'lsa, demak meni aldashyapti. Chunki o'sha kundan beri uni 2 martagina ko'rdim xolos. O'shanda ham askarlarning orasida yurgan edim. Dedi. Amir Nushtegin hayratdan qotib qoldi. U nikohlarini qarshisidagi odamning yuzidan bir lahza ham ayirmay, eshitganlarni rost yoki yolg'onligini aniqlashga urinardi. Men seni Jaloliddinning yaqin odami deb o'ylardim. To'g'ri, ilgari shunday edi, lekin u g'alaba qozonganidan keyin butunlay o'zgarib qoldi. O'zicha men uni qutqarganim uchun hali buni minnat qiladi deb o'ylayotgan bo'lsa kerak-da, deb o'ylaysan, minnat qilmasin deb meni o'ldirib yuborishi mumkinmi? Nushtegenni ayyor ko'zlari chaqnab ketib, shart o'rnidan turdi. Yaqinroq kel do'stim, dedi u. Malik Nusratni qo'lidan tutib, so'ng uni o'zi tomon tortib, ovozini sal pastlatdi. Senga o'xshab fikrlayotgan odamlar bilan tanishib ol. Bir o'zing hech narsa qila olmaysan.
Malik Nusrat sal qolsa hayajonini sezdirib qo'yay dedi. O'zini zo'rqa tutib oldi. Yig'ilishni maqsadini osongina bilib oldi. Endi yana muhimroq ma'lumotlarni to'plash qolgan edi xolos. Amir Nushtegin Malik Nusratni qo'lidan tutib kattaroq xonaga boshlab kirdi. Bu xona anchagina chiroyli qilib jihozlangan ekan. Devorlarga Buxoro gilamlari osilgan, kumush iplar bilan tikilgan to'shaklar ustida Qipchoq xonlari yoyilib o'tirishardi. Ular Malik Nusratni ko'rishi bilan yuzlaridan qon qochib qilichlarini qo'llariga olishdi. "Unga nima bor bu yerda?" dedi ulardan biri amirga. "Xavotir olmanglar, qo'rqadigan joyi yo'q," dedi Amir Nushtegin. "U ham endi biz bilan bo'lishi mumkin emas. Ishonching komilmi?" "Ishonmaganimda bu yerga olib kelarmidim? Bu odam Jaloliddinni yonidan hech ham ajralmasdi-ku." "Yonidan ayrilmagan bo'lsa Jaloliddinni yomon ko'rmaydi deganimi bu? Ba'zan o'zing ham hatto men ham Jaloliddinni yonida o'tirmadikmi?" E'tirozlar to'xtadi, lekin pichoqdek o'tkir qarashlar hamon Malik Nusratga qadalib turardi. Hech kim gapirmas, hamma jim edi. Uzloq shoh hadeb oyoq uchlariga qarab qo'yardi. U o'zini aybdor his qilayotgani aniq edi. Oqshoh bo'lsa qo'rqib ko'zlarini eshikdan uzmasdi. Jimjitlik uzoq davom etdi. Olingan nafaslardan noxushlik eshitilardi. Ba'zilar noroziligini bildirib qimirlab qo'yishdi. Amir Nushtegin ataylab kutib turib keyin gap boshladi. "Menimcha boyagi gaplarni takrorlashni hojati yo'q. Jaloliddinning masalasini hal qilib, uni o'rniga Uzloq shohni tezroq sulton qilib tayinlash kerak." U Hojib Aliga qaradi. "Sen bunga nima deysan?" Hojib Ali ikki marta yo'talib qo'yib gap boshladi. "Avval ham aytganman, men ayubiylardanman. Turkman ham emasman, Qipchoq ham. Lekin hozir mening qalam Xorazm davlatiga kiradi. Xorazm sultoniga itoat qilaman. Agar sultonlik Uzloq shohga o'tadigan bo'lsa, hech ikkilanmay boshimni egib unga bo'ysunaman. Jaloliddin taxtida qoladigan bo'lsa ham, yana unga tobe bo'lishda davom etaman. Mana menga yuklatilgan vazifani bajardim. Ko'rib turibsizlar, Turkon xotinining maktubida hamma gap ochiq oydin yozilgan. Shundan boshqa aytadigan gapim yo'q." Karamxon sallasini olib peshonasini qashidi. "Hojib Ali to'g'ri aytibdi," dedi u. "U bizni o'ylab shuncha yo'lni bosib keldi. Valida sultonning istaklarini bizga yetkazdi. Bundan keyin qanday qaror qabul qilish o'z qo'limizda. O'z urug'imizdan Qipchoq xonlardan bo'lgan odamni taxtga o'tkazishga tayyormizmi? Tayyormizmi?" U hansirab nafas oldi. Qo'llarini musht qilib tizzalariga urdi. Sulton Alauddin Muhammad hayotining oxirgi lahzalarida fikrini o'zgartirib Uzloq shohni valiyatlikdan olmaganida shu ahvolga tushmagan bo'lardik. Hammasiga aslida sultonning o'zi aybdor. "Jim bo'l," baqirdi Uzloq shoh. "Otam haqida bo'lar bo'lmas gapni gapirma." Karamxon qo'rqqanidan bir burchakka borib qoldi. "Men u kishini yomonlamoqchi emasman," duduqlandi u. "Aytmoqchi bo'lganim, haligi Amir Nushtegin o'rtaga tushdi. Gulxan qaytadan olovlanay deb turibdi. Jaloliddin Chingizxon bilan jang qilmoqchi. Subutoy boshqargan ozginagina Mo'g'ul qo'shinini yengdim deb xursand bo'lishga shoshilmasin. Chingizxonning haqiqiy qo'shini cho'ldagi qumdan ham ko'p. Aslida o'sha kichkinagina g'alabasi buyuk mag'lubiyatning boshlanishi. Chingizxonning jahli chiqqan bo'lishi aniq. Yurtimiz yana pakana otlarga to'lib ketadi. Bu ketishda Qipchoq yurtini hech qachon qutqarib qololmasak kerak. Oxirgi qalalarimiz ham ularga taslim bo'ladi. Yana qonlar daryo bo'lib oqadi. Bularga kim sababchi? Albatta Jaloliddin. Xalqqa urush emas, tinchlik kerak. Tuproqlarimiz unumsiz ahvolga keldi. Ekin ekishning foydasi yo'q. Agar shunday davom etadigan bo'lsak, xalq ochlikdan o'lishi aniq." U qandaydir sharpani quvgandek qo'llarini ko'tardi. "Yo'q, bunday bo'lmasligi kerak. Jaloliddin boshidan noto'g'ri yo'l tutdi. Jang boshlashni keragi yo'q edi. Mayli sulton bo'lsin, lekin jang qilish fikriga qo'shila olmaymiz." To'g'ri tasdiqlab qo'yishdi atrofdagilar. Bashmoqxon qadamini rostladi. "Menga qaranglar, to'g'ri biz jang bo'lishini xohlamaymiz. Bu jangni Jaloliddin xohlayapti. Nima qilib bo'lsa ham otasini o'chini olmoqchi. Chingizxonni yengib mashhur bo'lmoqchi. Bizga esa mashhurlikni keragi yo'q. Nima qiladigan bo'lsak, e'tiqodimiz, ishongan narsamiz uchun qilamiz." Malik Nusrat hafsalasi pir bo'lib unga qaradi. Yuzidagi ifoda aytgan gaplariga o'zining ham ishonmaganligini ko'rsatish uchun yetarli edi. "Vaqtni yo'qotmay gapida davom etdi u. Jaloliddinning o'rniga Uzloq shohni sulton deb e'lon qilaylik." U Uzloq shohni qarshisiga borib unga ta'zim bajo keltirdi. "Mana ko'rib turganingizdek, unga ta'zim qilib sulton ekanligini tan olyapman." Uzloq shoh qo'rqib ketib yuzini o'girib oldi.
Hozir buni vaqti emas. Yo'q, bir paytda ikki sulton bo'lishi to'g'ri emas. Bu qonun qoidalarga to'g'ri kelmaydi. Bir-birimizga kelin kuyov bo'lishning keragi yo'q. Jaloliddin hozircha kuch qudratga ega. Avval uni kuch qudratdan mahrum qilish kerak. Buni birga birgina yo'li bor. Qipchoqlar qaladan ketishi kerak, chunki ular juda ko'pchilik. Ana shunda Jaloliddin katta kuch yo'qotgan bo'ladi. Yonida bir hovuch turkmanlargina qoladi. Turkan xotin ham aslida maktubida shu fikrlarni aytmoqchi bo'lgan. Ishning qolgan qismini Chingizxonga qoldiramiz. Yaqinda bu taraflarga kelib ham qolsa kerak. Bu gaplardan dahshatga tushgan Oqshoh akasiga qaradi. Jaloliddin sizga nima yomonlik qildi? Nega u haqida bunchalik yomon o'ylarga berilyapsiz? Uzloqshoh jahl bilan ukasiga qaradi. Sen jim bo'l, aqling yetmaydigan narsalarga burningni suqma. Sendan so'raganimizda javob berasan. Oqshoh bo'ynini egdi. Ko'z oldi xiralashdi. U bunday tanbehlarga o'rganmagan edi. O'tirganlar qanday qilib bu ahvolga tushib qolganini tushunib yeta olmagan edi. Voqealar ko'z o'ngida juda ham tezlik bilan sodir bo'ldiki, o'ylab ko'rishga ham vaqti bo'lmadi. Akasiga qarshi amalga oshirilmoqchi bo'lgan xiylani bilganida esa g'isht allaqachon qolipdan ko'chib bo'lgan edi. Agar bu haqida Jaloliddinga og'iz ochadigan bo'lsang, seni o'ldiramiz, deb qo'rqitishdi. U xafa bo'lib boshini qimirlatdi. So'ng faqat o'zigina eshitadigan qilib "Ming la'nat" deb pichirlab qo'ydi. Amir Nush degan so'zida davom etib, otashin nutqini davom ettirdi. Jahonda amiri bo'lmagan, askari bo'lmagan sulton bo'lganmi? Jaloliddin bizga ishongani uchun hammaga maqtanyapti. Lekin shuni yaxshi bilib qo'ysinki, bundan keyin biz hech kimga bekordan bekorga xizmat qilmaymiz. U musulmon bo'lmagan ba'zi qabilalarni ham o'z safiga qo'shib olmoqchi. Shu yo'l bilan qo'shinni ko'paytirib, kofir Chingizga qarshi kuchini oshirmoqchi. Axir bu ish botil-ku. Qanday qilib o'zi musulmon bo'lgan sulton kofir askarlarini o'z qo'shiniga qo'shib olishi mumkin? U fursat poylab orqamizdan pichoq urmoqchi. Bizni o'rnimizga ularni chaqirmoqchi. Shu ish insofdanmi? Biz bunday parokanda qo'shin ichida bo'lishni xohlamaymiz. Biz haq va haqiqat tarafdorimiz. Botil bilan ishimiz yo'q. Musulmon odam nasroniy bilan ittifoq tuzmaydi. Agar shunday qiladigan bo'lsa, bu eng buyuk g'aflat bo'ladi. Ko'p nasroniylarni qo'shinimizga oldik ham deylik. Xo'sh, keyin qaysi e'tiqod va maqsad uchun kurashamiz? Hoj belgisi tushirilgan bayroqlar bilan jangga kirishamizmi? Bunday bo'lishi mumkin emas. Biz buni aslo qabul qilmaymiz. To'g'ri, dedi Uzloqshoh. Bu holatga men ham qarshiman. Men ham. Lekin nasroniy askarlar pul evaziga jang qiladi. Pul evaziga islom dini uchun jang qilsa yomonmi? To'rt xalifa zamonida ham bunday holatlar bo'lgan-ku. Sen jim bo'lasanmi yo'qmi? Bu yerdagi gaplarni tushunmayapsanmi? Shunaqami? Mayli, unda jim turganim bo'lsin. Malik Nusrat nafaqat nafrat bilan qarab turardi, balki ba'zi gaplarga chiday olmay ularga tashlanib bo'ynidan bo'g'moqchi bo'lar, lekin bu yerga qanday vazifa bilan kelganini o'ylab zo'rg'a o'zini bosib olardi. G'alaga o'rtingach Tojiddinbek o'rnidan turdi. U bu yerdagilarni barchasidan ham ta'sirli nutq so'zlash uchun tayyorlangan edi. Bir necha marta tomog'ini qirib, hammani diqqatini o'ziga qaratgach gap boshladi. Hurmatli xonlar va beklar, vaqti kelganda Sulton Aloviddin Muhammadni Chingizxon bilan jang qilishga o'zimiz majburladik. Vaqti kelganda xavf-xatarni o'ylab, Abiskunga ketishni ham o'zimiz maslahat berdik. Shu bilan uning hayotini qutqarib qoldik. Unga nisbatan qilgan bu ishimiz oddiy ish emas. Albatta, uning xizmati uchun bel bog'lab vujudimizni uni qo'riqlash uchun qalqon qildik. U Jaloliddindan boshqacha edi. Aytgan gapimizga quloq solardi. Xo'sh, Jaloliddinchi? Jaloliddin otasiga o'xshaydimi? Yo'q, u bizni xizmatlarimizni ko'rmaslikka olyapti. Shunday ekan, nega u haqida bosh qotirib o'tiribmiz? Biz bu yurtni kattalari emasmizmi? Jaloliddin bizni eshik yonidagi itchalik qadrlamaydi. Hoy Qipchoqxonlar, bilib qo'yinglar, Xorazm davlati sizning qilichlaringiz tufayli tik turibdi. Lekin ko'rinib turibdiki, Jaloliddinning bundan xabari yo'q. Uning huzurida Temur Malik yoki anavi sariq lagotchalik ham qadrimiz yo'q. Kechagina yo'l to'sarlik qilib yurgan bo'lmag'ur odamlarni ustimizdan boshliq qilib qo'yganichi, bunga qanday chidash mumkin axir? Bu holatga ko'z yumib turish mumkinmi? Temur Malik 27 joydan yaralangan emish. Badanida qilich tegmagan joyi yo'qmish. Buni qaranglar, kim unga dushmanni ichiga kirib telbalardik, ular bilan olish debdi. Mahir qo'mondon jangda jasorat olmaydi, jarohat olmaydi. Dushman qo'lida o'lmaydi, chunki bunga aslo yo'l qo'ymaydi.
Uning badanida sanoqsiz jarohat bo'lsa, mening qo'limda ham sanoqsiz askarlar bor. U qadrli ekanda meni qadrim yo'qmi? Bitta odam bilan mingta odam teng bo'ladimi? Bu ham mayli. O'sha sariq lagotni nima deb tushunish mumkin? Jaloliddinga nima qilib bera oladi? Qo'l ostida bitta ukasi Boytuvdan boshqa hech kim bo'lmasa. O'sha Boytuv degani ham o'zicha bir dunyo. Qayerdagi bo'lmagan odamlarni boshiga ko'tarib, bizdek insonlarning qadrini bilmagan sultonni sulton deb bo'ladimi? Jaloliddinga bo'ysunib, shaharlarimiz vayron bo'lishiga, saroylarimiz qabristonga aylanishiga qarab turaveramizmi? Biz bunga majburmizmi? Jaloliddin bizni bunga majburlayapti. Lekin biz bunga bu gapga qo'shilmaymiz. Hamma qo'lini ko'tarib uning gapini tasdiqlab qo'ydi. Ha, to'g'ri, ularga qo'shilmaymiz. Keyin Amir Nush degan o'rtaga savol tashladi. Xo'p, Jaloliddinning masalasi hal bo'ldi deylik. Uzloq shohni uning o'rniga sulton qilamiz. Keyin Chingizxon bilan qanday jang qilamiz? Unga bas kela olamizmi? Bu gapdan hamma hayron bo'lib qoldi. Hammaning nafasi ichiga tushib ketdi. Mo'g'ul xoni bilan jang qilishga hech kimning yuragi dov bermas edi. Hozirgina aytilayotgan jasorat o'z-o'zidan g'oyib bo'ldi. Hatto Uzloqshoh ham ko'zlarini yerdan uzmay, xayollar og'ushida o'tirar edi. Shu payt Hoji Bala o'rtaga chiqdi. Nega indamaysizlar? Nima qo'rqayapsizlarmi? O'zi Chingizxon bilan jang qilish shartmi? Uzloqshoh boshini ko'tardi. Urush allaqachon boshlangan-ku. Urushdan voz kechishning iloji bormi? To'g'ri, urush boshlangan, lekin kelishuv eshiklari hali yopilmadi. Bu ish oson. Bir elchi jo'natib, unga tobi ekanligimizni aytamiz va salom, kofirga berilgan so'zni ustidan chiqish shart emas. Agar rozi bo'lsalaring, vaqti kelganda Chingizxon bilan ko'rishishga, uni biz bilan kelishuvga ko'ndirishga harakat qilib ko'raman. Bu vazifani zimmamga olishga tayyorman. Malik Nusrat chidab tura olmadi, sakrab o'rnidan turib, qilichini qo'liga olib gap boshladi. Meni bir narsa o'ylantirib qo'ydi, aziz do'stlarim. Hojib Ali kelishuvni va'da qilyaptimi? Chingizxon bilan eskidan tanish emasmisiz mabodo? Hojib Ali'ning yuzidan qon qochdi. Aslo unday emas. Sen nimalar deyapsan o'zi? Men sizlarga yordam bermoqchiman, xolos. Unda nega bunchalik ishonch bilan gapiryapsan? Aksincha bo'lib Chingizxon shaharlarimizni vayron qilib, kallamizni olsa-chi? Men haliga aytmoqchi bo'lganim, nima demoqchiligingni bildik. Chingizxonni kelishuvga ko'ndiraman deding. Sen avvaldan u bilan kelishib olgansan. Nima deb o'ylasang o'ylayver, senga javob berishga majbur emasman. Javob bera olmaysan ham, chunki beradigan javobing hech kimga yoqmasligi aniq. U xonlarga yuzlanib barmog'i bilan Hojibga ishora qildi. Bu odam Chingizxon tomonidan oramizga suqilgan josus ekan. Bu gaplar xondagi xonadagi muhitga qattiq ta'sir qildi. Hojib Alining rangi o'zgarib, yuzida qo'rquv alomatlari paydo bo'ldi. Haligi men "Ha, nima bo'ldi?" duduqlanib qoldi josus. Ekanligini zarracha josus ekanligiga zarracha shubham yo'q. Chingizxon bizni kuch bilan yenga olmasligini tushunib shekilli. Musulmonlar birlashadigan bo'lsa, Chingizxonni tarix sahifalaridan o'chirib tashlashi mumkin. Buni yaxshi bilib turibdi. Qarab tursam, Jaloliddin haqida ham har kim og'ziga kelgan narsalarni gapirib, bo'lar bo'lmas tuhmatlar yog'diryapti. Qaysi biriga hayron qolsam ekan deb o'ylanib qoldim u, bir qarorga kela olmadim. Aytilganlarning birortasi ham mantiqqa to'g'ri kelmaydi. Bir dona bo'lsa ham haqiqat yo'q bu gaplarda. Nushdigin jahl bilan o'rnidan turdi. Nima deyotganingni bilasanmi o'zi? Bu odam bizga Valida Sultonning maktubini olib keldi. Valida Sultonni o'zlari bu insonni ishonchli odam deb ta'kidlaganlar. Valida Sulton ishonchli degan odamni qanday qilib josus deyapsan? Malik Nusrat Nushdiginga yuzlandi. Hammangiz Jaloliddinni ayblayapsiz, to'g'ri. Men ham aybladim, lekin yaxshilab o'ylab ko'rsangiz, bu ayblovlarning birortasi haqiqat emas. Ko'pchilik o'zini shaxsiy manfaati uchun Jaloliddinni ayblayapti. Men ham shularni biriman. Lekin hozir o'ylab qarasam, men nohaq ekanman. Qani menga aytinglarchi, Jaloliddin Sulton Muhammadning o'g'li emasmi? Buni nima farqi bor? Farqi shundaki, valiahdlikka rasman haqli bo'lish kerak. Odatimiz shunday edi-ku. Chingizxon kenja o'g'lini valiahd qilib tayinladi deb biz ham unga ergashishimiz kerakmi? Biz islom diniga ko'ra harakat qilamiz. Agar to'ng'ich farzand shariatga to'g'ri kelmaydigan biror ish qilsa, ana shunda uning o'rniga kichik farzand valiahd etib tayinlanadi. Shunda sulton bo'lishga haqli bo'ladi. Sizlardan shuni so'ramoqchiman. Jaloliddinni biror marta shariatga qarshi ish qilganini ko'rdingizmi? Yo'q, hech biringizda birorta dalil yo'q. Barchangizda kin va nafrat bor xolos. Sizlardagi bu nafrat uning aybi emas. Shunday ekan, qanday qilib shariatni buzgan bo'lishi mumkin? Men bu gaplaringizga qo'shilmayman. Hojib Ali anchagina o'ziga kelib olgan edi. O'ziga qo'yilayotgan ayblovlarni o'sha ayblaganlarga qarshi yo'naltirish yo'li bilangina vaziyatdan chiqib ketishi mumkin. Shularni o'ylab raqibiga qarshi hujumga o'tdi. Aslida mana shu gaplaringdan ko'rinib turibdiki, sen o'zing josus ekansan.
Josuslik qilish uchun ataylab bizga qo'shilgansan. Meni ayblashga harakat qilyapsan, lekin o'zing bu yerdagi gaplarni Jaloliddinga yetkazish uchun mas'ulsan. Malik Nusrat kulib qo'ydi. To'g'ri, lekin men qilayotgan ish josuslik emas, vatanparvarlik. Men sultonimga, davlatiga xizmat qilaman. Sen-chi, sen kimga xizmat qilasan? Menmi? Men kimga xizmat qilaman? Men xo'sh kimga? Men ham haligi xizmat qilaman. Yana duduqlanib qoldingmi? Albatta duduqlanasan-da, millatimga xizmat qilaman deya olmaysan, chunki sen ayubiylardansan. Dinim uchun xizmat qilyapman deya olmaysan, chunki uzoq joylardan kelib fitna qo'zg'ashing dinga xizmat qilish emas. Sultonimning xizmatidaman deyishing mumkin, lekin shunda ham josus bo'lasan, chunki sen Jaloliddinga tobe emassan. Xullas, sening sultoning Chingizxon ekan. U yana xonlarga yuzlandi. O'zi maqsadlaring nima? Dunyoda nechta musulmon bo'lsa, hammasi Allohning amriga, Parvardigorning, payg'ambarning sunnatiga, sultonning irodasiga qarshi chiqishini xohlaysizlarmi? Musulmonlar bir umr g'ayrimuslimlarga asir bo'lsinmi? Chingizga farzandlarimiz qul, ayollarimiz joriya bo'lishini xohlaysizlarmi? Allohdan qo'rqib qalbingizga quloq solib ko'rmaysizlarmi? Ko'zingizga ko'p parda tushibdi. Qalb ko'zingiz ham ko'r bo'lganmi? Amir Nushtigin sakrab o'rnidan turib ketdi. Haddingdan oshyapsan, Malik Nusrat. Xohlamasang bizga qo'shilma, lekin bizni haqorat qilishga haqqing yo'q. O'zing bilasan, xohlasang borib, bu yerda aytilganlarni Jaloliddinga yetkazishing mumkin. Hech kimdan qo'rqadigan joyimiz yo'q. Shuni ham unutma. Bu yerdagilarning askari 50 mingdan ko'p. Kerak bo'lsa jonga jon, qonga qon jang qilib Jaloliddinni ham yengishimiz mumkin. Malik Nusrat Nushtiginga o'qrayib qaradi. Yo'q, shu yerda adashding. Jaloliddinni yengishga kuchlaring yetmaydi. Nushtigin ayyorona kulib qo'ydi. Nimaga yetmas ekan? Bizni kuchimizga qarshi turadigan kimdir bormi? Bor. U qilichini qo'liga oldi. Mana mening qilichim bor. Bu qilich shu paytgacha yuzlab kofirni boshini olgan edi. Yana bir nechta xoinni boshini olishga ham yaraydi. Amir Nushtigin bir qadam ortga tisarildi. Uning Nusrat bilan birga bir jang qilishga yuragi dov bermas edi. Bu yerdan tirik chiqaman deb o'ylayotgan bo'lsang xato qilasan, dedi Amir. Majlisimizni buzganing uchun endi sabr qilmayman. Hojib Ali aytganidek, sen o'zing josus ekansan. Senga munosib jazo o'lim. Qani unda qilichingni qo'lingga ol. Qilichimni sening qoning bilan bulg'amayman. Senga bas keladigan askarim bor. Malik Nusrat aqldan ozgandek bo'ldi. Itlar qachondan beri arslonga taqlid qiladigan bo'ldi. Amir Nushtigin hayqirdi u. Kimni chaqirsang chaqir, menga farqi yo'q. Vaqtni ketkazishdan foyda yo'q. Amir Nushtigin yana bir necha odim ortga chekindi, so'ng birdan yugurib borib eshikni ochdi-da, "Soqchilar!" deb baqirdi. Bir necha soniya o'tmasdan oyoq tovushlari kela boshladi. Amir Nushtigin yana baqirdi. "Tezroq kelinglar, manavini adabini berib qo'yinglar." Oyoq tovushlari yaqinlashib kelaverdi. Ammo Amir Nushtigin kelgan askarlarni ko'rishi bilan chaqmoq urgandek seskanib ketdi. Oyoqlarida majol qolmadi. Gavdasini ko'tara olmay yetti bukilib qoldi-yu, turgan joyida yerga yiqildi. Jaloliddin eshik oldida Temur Malik, Sariq Lagot, Boytu va yana 30 ga yaqin askar bilan Jaloliddin turar. Uning o'tkir nigohlari Qipchoq xonlariga qadalgan edi. Xoinlar majlisida ukalari ham o'tirganini ko'rib sultonning yuzida g'azab paydo bo'ldi. Keyin qilich yalang'ochlab xona o'rtasida turgan Malik Nusratga qaradi. Bu yerda nima bo'lyapti? O'rtada turgan Malik Nusrat sulton tomoniga o'tdi. Fitna o'chog'iga olov yoqishyapti, sultonim. Men seni sodiq odam deb bilar edim. Malik Nusrat hurmat bilan boshini egdi. Doim xizmatingizdaman, sultonim. Unda bu yerda nima qilyapsan? Temur Malik aytaverib qo'ymadi. Shuning uchun bu yerga keldik. Ko'rib turibmizki, kelganimizni ko'rib, bu yerdagilarni oyog'i qaltirab qoldi. Bu esa yaxshilik alomati emas. Shunday bo'lsa ham, ukalarimiz shu yerda ekan, ko'nglim ancha xotirjam bo'ldi. Chunki bizga qarshi nimadir bo'lsa, ukalarimiz bizni himoya qilishi aniq. U Uzloq shohga yuzlandi. Ukajon, shunday emasmi? Uzloq shoh akasini ko'rib, tili kalimaga kelmay qolgan bo'lsa-da, kallasi ketishi mumkinligini o'ylab, darrov qaddini rostladi. Bu qanaqasi o'zi? Biz ham sulton farzandlari emasmizmi? Nega ayib ish qilgandek bosqinga duchor bo'lyapmiz? Jaloliddin lablarini burdi. Ming afsuski, siz ham otamizning farzandisiz, dedi u. Lekin bu ahvolda otamizning farzandi, ya'ni shahzoda bo'lishingizning qanday ahamiyati bor? Aybdorlar aybdor bo'lgani uchun bosqinga uchraydi. Bu yerda nima uchun yig'ildingiz, shuni bilmoqchiman. Oraga sovuq jimjitlik cho'kdi. Javob chiqmagach, Jaloliddinni battar jahli chiqdi. Muhtaram Qipchoq xonlari, sizlardan so'rayapman. Bu yerda nima uchun yig'ildingiz? Malik Nusrat sultonga yaqinlashib, voqeani qisqacha mazmunini uni qulog'iga pichirladi. Hojib Ali Turkon xotindan qandaydir maktublar olib kelganmish.
Jaloliddin jilmayib Hojipaliga qaradi. Aziz mehmon, unda o'zing ayta qol. Turkon xotindan olib kelgan maktublarni kimlarga berding? Hojibalini boshi aylanib, ko'ngli ozib ketdi. Qasam ichaman, men aybdor emasman. Hech kim senga qasam ich demadi. Hojib Ali maktublarni kimga berding deb so'rayapman, xolos. Men hech narsa bilmayman. Yolg'on gapiryapsan, yolg'on gapirish gunohligini bilmaysanmi? Men ayubiylardanman. Nima bo'pti, ayubiylardan bo'lsang? Ayubiylar musulmon, sen esa ayubiylarga qo'shilib olgan kalamushsan. Hojib Ali, iflos kalamushsan. Buni ustiga yolg'on gapiryapsan. Sultonimiz, jim bo'l. Maktublarni kimlarga berding? Xoin ortiq chidab tura olmadi. Bittasi ukangiz Uzloq shohda, bittasi Tojiddin bekda, yana bittasi Amir Nushteginda. Jaloliddin ukasiga yaqinlashib qo'lini uzatdi. Ukajon, maktubni menga bering. Uzloq shoh bir qadam ortga siljidi. Katta-katta bo'lib ketgan ko'zlari akasiga qadalib qoldi. Maktub menga yozilgan. Bu faqat menga tegishli, boshqalarga emas. Meni yo'q qilish haqida yozilgan o'lim farmonini menga ko'rsatmaysanmi? Axir jallodlar ham qurbonini so'nggi istagini bajo keltiradi-ku. Men jallod emas, shahzodaman. Doim shuni takrorlay berasan. Afsuski, bu unvoning otadan bolaga o'tadi xolos. Lekin bu unvonga loyiq bo'lmaganlar ham u bilan faxrlanaveradi. Bu bilan nima demoqchisiz? Jaloliddin ukasiga yanada yaqinlashdi. Uzloqshoh deyarli devorga taqalib qoldi. Endi qutulishning iloji qolmagan edi. Uzloqshoh, maktubni menga ber. Yo'q, bermayman. Temur Malik Amir Nushtegin bilan Tojiddinbekdan majburlab maktublarni oldi. So'ng ularni Jaloliddinga uzatib, aka ukani orasiga turib oldi. Mana shu ikkita maktub yetadi sultonim. Uzloqshohdagisi o'zida qolaversin. Jaloliddin maktublarni qo'liga oldi. O'qigan sari qarashlari jiddiylashdi. Yuz ifodasi o'zgarib, peshonasida tirishlar paydo bo'ldi. O'qib bo'lgach, maktubni g'ijimlab bir chetga otib yubordi. To'g'risi, bu jonim bilan faxrlanaman. O'z nevarasini o'ldirish uchun sovuqqonlik bilan buyruq bergan bunday bu dunyodagi barcha jazolarga loyiq bo'lsa kerak deb o'ylayman. Albatta, munosib bo'lgan jazosini olishi muqarrar. So'ng Qipchoqxonlarga qaradi. Shunchalik ham pastkash bo'lasanlarmi? Ornomussiz maxluqlar dushman ostonamizda turibdi. Senlar esa aka-ukalarni urushtirmoqchisan. Rahmatli otamizni miyazini aynitib, yo'llaringni yurquzib, bu yurtlardan qochib ketishga majbur qildilaring. Davlatni xarob bo'lishiga minglab masum insonlarni o'limiga sabab bo'ldilaring. Shaharlarimiz olov ichida qoldi. Senlarni deb xur insonlarni bo'yniga kishan urildi. Oilalar barbod bo'ldi. Endi bo'lsa meni yo'q qilib, davlatni qo'lga olmoqchisanlar. Aslida qo'yib bersa davlat tugul bir dona qo'yga ham cho'ponlik qila olmaysanlar. Bunga kuchlaring ham, aqllaring ham yetmaydi. Qanday qilib maxluqsanlar, qanday maxluqsanlar axir? Hatto it ham senlar qilgan ishni qilmaydi. It har qanday holatda egasiga sodiq qoladi. Senlar esa o'z sultoningni mo'g'ullarga sotishga tayyor turibsanlar. Hamma jim bo'lib qoldi. Hech kimdan sado chiqmadi. Xoyinlar nafasi ichiga tushib qo'rquvdan titrab qaqshar, yurtining emas o'zining oqibati uchun bo'lishini o'ylar edi. Oqibati nima bo'lishini o'ylar edi. Temur Malik bu jirkanch holatga zo'rg'a chidab, qiyinchilik bilan o'zini tutib turardi. Sukut alomati rizo. Temur Malik qilichini qo'liga oldi. Sultonim, yuzim bering, hammasini kallasini olaman. Bular ichimizga tushgan fitna. Fursat topishi bilan xiyonat qilmoqchi bo'ladi. Xo'jand qalasining ham shularni deb qo'ldan boy berdik. Sulton Jaloliddin Temur Malikdagi Temur Malikchalik hayajonga tushmadi. Qipchoq xonlarni jazolaydigan bo'lsa, noxush holatlar ro'y berishi mumkinligini o'yladi. U bir sulton qanchalik sabr qilishi mumkin bo'lsa, so'nggi lahzalarga qadar shunchalik sabrni qilmoqchi edi. Qo'yaver Temur Malik, ular bunga arzimaydi, dedi. U g'azab bilan so'ng qilich tutib turgan sadoqatli qo'lni ushladi. Bu kimsalar sening qiliching ostida o'lishga munosib emas. Ularni sen o'ldirsang, Janobi Haq ularga marhamat qilib shahodat martabasini bermasin yana. Bular bilan oxiratda ham birga bo'lishni xohlamayman. U dunyoda bular albatta jazosini olishi kerak. Bu dunyoda gunoh ustiga gunoh qilib yashashi kerak. U barmog'i bilan eshikka imo qildi. Daf bo'l hamming. Bundan keyin birortang ko'zimga ko'rinma. Menga ro'para kelmaslikka harakat qillaring, chunki keyingi safar hozirgichalik sabrli bo'la olmasligim mumkin. Amir Nushtegin o'zini yerga otdi. Sudralib kelib sultonni oyoqlariga yopishib, yeropa boshladi. Sultonim, men bunday haqoratlarni ko'tara olmayman. Meni o'ldiring, jonimni oling. Bu haqoratdan qutulayin. Qanday qilib bu balolarga yo'l qilib qoldim? Sodda bo'lganim uchun meni aldashdi. Malik Nusrat g'ijinib uni oyog'i bilan turtdi.
Ey, hozirgina Xorazm davlati seni qilichlaringa, askarlaringa bog'liq ediku, nima bo'ldi endi? Oyoq ostida sudralib qolibsan, shu gavdang bilan qilichingni ham ko'tara olmay qoldingmi? Jaloliddin yana balandroq ovozda baqirdi. Daf bo'l, ko'zimga ko'rinma birortang. Uzloq shoh hali ham titrardi. U Jaloliddinning qarshisiga kelib, uni yuziga nafrat bilan qaradi. Men shahzodaman, meni haydab chiqara olmaysan. Jaloliddin qo'llarini musht qilib, jahl bilan boshini egdi. Salomat bo'ling shahzodam. Qani unda shahzodaligingizni bir ko'rsating. Sizga 1000 ta askar beraman. Borib mo'g'ullarni toping, qarorgohlariga hujum qilib, qo'lingizdan kelganicha asir oling. Shundagina men sizga ishonch bildiraman. Uzloq shohning yuzi qizarib ketdi. Jaloliddin g'azab bilan baqirib yubordi. Akasini, jonini, or nomusini dushmanga topshirish uchun fitnachilar bilan kelishmoqchi bo'lgan odam qanday qilib sultonni avlodi bo'lishi mumkin? Daf bo'l, ko'zimga ko'rinma, bo'lmasa seni ham bir yoqlik qilib qo'yishim mumkin. Tarixchilar Jaloliddin o'z ukasini o'ldirgan deb yurishmasin yana. Uzloqshoh g'iring deya olmay boshini ham qilgan jahonadan chiqdi. Orada birorta xoin qolmagach, Jaloliddin yana uning yonidagilar biroz xotirjam bo'lib, yengil nafas olishdi. Askarlarni kerakli joylarga qo'yib, shu xonaga joylashishdi. Jaloliddin xomush edi. Qipchoq xonlarining xiyonatiga o'rganib qolgan bo'lsa ham, o'g'il ukalarini qilmishi qalbiga juda og'ir botdi. Axir o'lim to'shagida yotgan otasiga akamizga sodiq bo'lamiz deb so'z bergan shular emasmidi? Ularni shahzoda bo'la turib bunday ishlarga qo'l urishini Jaloliddin aqliga sig'dira olmadi. Dushman ostonada turgan bir paytda qanday qilib sultonni yo'q qilish payiga tushish mumkin? Yoki bu shahar xiyonatchilar makoniga aylanib qolganmi? To'g'ri, qipchoqlar anchagina ko'p edi. To'satdan kechagi bosqin qilishsa, to'satdan kechasi bosqin qilishsa g'aflatda qolishi hech gap emas ekan. Hech kim unga rahim qilib o'tirmas ekan, lekin uni qo'rqitgan narsa o'lim emas, Xorazm davlatining sultonsiz qolishi edi. Uzloq shoh bilan Oqshohni mo'g'ullarga qarshi jang qila olishiga ko'zi yetsa, saltanatni allaqachon ularga topshirib qo'ygan bo'lardi. Lekin ular nafaqat davlatni, hatto o'zini ham boshqara olmasligini yaxshi bilardi. Temur Malik ham sultoni ham do'sti bo'lgan Jaloliddinni xomush ko'rib, uni biroz chalg'itmoqchi, g'amini aritmoqchi bo'ldi. Nimalarni o'ylayapsiz? Jaloliddin uyqudan uyg'onib ketgandek cho'chib Temur Malikka qaradi. Xayolimga kelmagan, o'ylanmagan narsam yo'q, Temur Malik. Hatto ukalarim ham menga xiyonat qilishyapti. Bu yurtda hech kim birlashishni o'ylamayapti shekilli. Kerak bo'lsa Chingizxon o'lkani bosib olsin ekan. Lekin Jaloliddin sulton bo'lmasin ekan. Bularga farqi yo'q ekan-da. Chingizxonga qarshi birlasha olmagan kimsalar mamlakatda fitna chiqarish uchun birlashyapti ya. Ishonadigan kimimiz bor? 2000 ga yaqin turkman askarimiz bor xolos. Menimcha bu xoinlar bugun kechasi uxlamay chiqadi. Vaziyatni mo'g'ullarga yetkazib, bizga qarshi hujum qilishga chaqirishi aniq. Yoki dushman kelishini kutib o'tirmay, o'zlari bizni yo'q qilishga harakat qilsa kerak. Mayli shunday bo'la qolsin. Biz bu yo'lga chiqqanimizda o'limni bo'ynimizga olganmiz. O'limdan aslo qo'rqmaymiz. Temur Malikning badani jimirlab ketdi. Alloh panohida saqlasin sultonim. Sizning o'limingiz Xorazmning yo'q bo'lishi degani. Yagona umidimiz sizsiz. Birdamlik bayrog'ini faqatgina siz ko'tarishingiz mumkin. Xoinlar yo'limizni to'sdi deb bu yo'ldan voz kechamizmi? Ularni yanchib tashlaymiz. Hamma ham o'ladi. Bugun bo'lmasa ertaga dunyodan o'tadi. Lekin davlatlar, g'oyalar yashashda davom etadi. Temur Malik, Jaloliddin kim bo'ptiki, Xorazmning taqdiri unga bog'liq bo'lsin. Biz sababchimiz xolos. Shahardan chiqib ketish kerak sultonim. 2000 askarimizni olib tunda yo'lga chiqaylik. Qorakum cho'lidan o'tib janubga yo'l olamiz. Turkman qabilalaridan kuchimiz yetganicha askar to'playmiz. Yo'lda uchragan Mo'g'ul qo'shinlariga bosqin uyushtirib, oziq-ovqatlarini tortib olamiz. Qala orqasiga o'tib berkinib yotish arslonlarga yarashmaydi. Tog'lar bizning janglarimizga guvoh bo'lishsin. Uyimizning tomi osmon yopinchig'imiz, oy nuri to'shagimiz, mayzazorlar chirog'imiz esa quyosh bo'ladigan joylarga ketaylik. Qalada qurshovda qolgandan ko'ra ochiq maydonlarda jang qilish qulayroq. Chingizxon aslida biz qurshovda bo'lganimiz uchun g'alaba qozonyapti. Chunki u erkin harakat qilish imkoniga ega. Jaloliddin javob qaytarmay biroz o'ylanib qoldi. Temur Malikning aytganlarini yaxshilab o'ylab ko'rdi, so'ng qarorini aytdi. Gaplaring to'g'ri. G'alaba qozonadigan bo'lsak, hali bu yerlarga albatta qaytamiz. Askarlarni tayyorla. Kechasi yo'lga chiqamiz. Xoinlar bilan bir joyda yashab bo'lmaydi. Yarim tunda butun shahar uyquga ketgan paytda 100 kishi 100 kishi bo'lib qalani tark etishdi. Kelishganlardek shahar tashqarisidagi o'rmonda uchrashishdi. Qoraqum yo'lidan yurib janubga harakat qilishdi. Bir paytlar
Ahillik tufayli aziz bo'lgan yurt endi xiyonat tufayli xor bo'lgani uchun musulmonlar o'z birodari bo'lmiş boshqa musulmonlar bilan ahil inoq bo'la olmayotgani uchun osmon ham yig'layotgandek edi. Chaqmoqlar go'yo yulduzlarning g'azabini ifodalar, gumbur-gumbur tovushlar esa otlarni xurkitar edi. Askerler baştan ayak jiqqa xol bo'lishiga qaramay ot choptirishdan to'xtashmadi. Oddiy yurish bilan 10 kunda bosib o'tsa bo'ladigan yo'lni 3 kunda bosib o'tib, Niso shahriga yetib borishdi. Oldinda kuzatib borayotgan askerler yo'l ustida Mo'g'ul qarorgohi borligi haqida xabar bergandagina to'xtab, jangovar holatga o'tishdi. Jaloliddin askerlarni atrofiga to'pladi. Askerlarga boshladi u. Mashaqqatli yo'l bosib o'tdik. Otlarimiz ham o'zimiz ham charchadik. Shunday bo'lsa ham Mo'g'ul qarorgohini bosib oladigan darajada kuchimiz bor deb o'ylayman. Omad jasurlarga kulib boqadi. Bu gapdan askarlarning charchog'i yozilib ketgandek bo'ldi. Otlar qilichlar qinidan chiqarildi. Otlar kishnadi. Jaloliddin har bir qo'mondonni o'z bo'linmasiga boshliq qilib joylashtirib chiqdi. So'ng o'zi ham qo'shinini markazidagi joyiga bordi. Hujumga Turkman otliq qo'shinlari Mo'g'ul qarorgohiga qo'qqisdan hujum qildi. Atrofni Allohu akbar sadolari tutib ketdi. G'aflatda qolgan Mo'g'ul askarlari nima bo'layotganiga tushunmay qolishdi, lekin darhol o'ziga kelib, qo'liga ilingan otlarga minib jangga kirib ketishdi. Lo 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 lo. Temur Malikning ovozi bepoyon dashtlarda aks sado berdi. Olg'a g'oziylarim. Alloh, Allohu akbar. Allohu akbar, Allohu akbar. Jang shiddat bilan davom etdi. Ikki tomondan ham ko'pchilik nobud bo'ldi, lekin mo'g'ullarda talofat ancha katta bo'ldi. Ular o'ziga kelib olguncha ko'pgina askarlarini yo'qotishdi. 2000 ga yaqin dushman qochishga ulgurdi. Bu turkmanlarning mo'g'ullar ustidan qozongan ikkinchi g'alabasi edi. Jaloliddin jangdan keyin Temur Malikni chaqirib, xansiragan ko'yi gap boshladi. Jangda qo'shin sonining muhim emasligiga yana bir bor guvoh bo'ldik. Otam o'z qo'shinini boshida dushmanga qarshi jangga kirganida edi. Hozir Xorazm davlati qanchalik buyuk davlat bo'lgan bo'lardi. To'g'ri aytasiz, g'alaba qozonish uchun iymonli askarlar ergashadigan mahoratli boshliq bo'lishi kerak. Qo'shin soni ikkinchi masala ekan. Bunday bo'lmaganida Mo'g'ullar bizni yengib qo'ygan bo'lishardi. Bu paytda qochishga ulgurgan Mo'g'ul askarlari Xorazm askarlariga duch kelishdi. Ularning orasida Uzloq shoh bilan Oq shoh ham bor edi. Ular so'nggi daqiqalarda pushaymon bo'lishgan, akalari Jaloliddin shaharni tark etganini eshitib battar chig'ibiroq bo'lishgan, 100 ta askar olib Jaloliddinni ortidan yo'lga chiqishgan edi. Atrofda kezib yurgan Mo'g'ullarga duch kelgan askarlar shular edi. Jaloliddindan kaltak yeb alamzada bo'lib turgan Mo'g'ullarga qulay fursat topilib, bu kichik guruhga hujum qilishdi. Uzloq shoh bilan Oq shoh ham askarlar ham kutilmaganda g'ayrat shijoat bilan martlarcha jang qilishdi. Lekin Mo'g'ullar ko'pchilik edi. Buni ustiga alamdan ko'zi qonga to'lgan vahshiy hayvonga aylangan tilba askarlar edi. Xorazmliklar umidsizlik bilan qurshovni yorib o'tmoqchi bo'lishdi, lekin buni uddasidan chiqa olishmadi. Oxirgi daqiqalarda Uzloq shoh ingrab yubordi. Akamni oldidagi aybimni qonim bilan yuvayapman. Allohim bizni kechir. Oq shoh ukasi otdan yiqilganini ko'rib tezlik bilan unga yaqinlashdi. Oldidan chiqqan bir Mo'g'ul askarini jon achig'ida bir qilich urib ikkiga bo'lib tashladi. Mana senga. So'ng telbalardek xunuk bo'kirib yubordi. Uzloq shoh. Ammo Uzloq shoh endi hech narsani eshitmasdi. Zarb bilan urilgan Mo'g'ul qilichi tufayli ajali yetib, bir zarbada hayotiga nuqta qo'yilgan edi. Uzloq shoh, jigarim, nega indamaysan? Oq shoh jang maydonida ekanligini ham unutib otidan tushdi. Yerda qonga belanib yotgan ukasini ko'rib, o'zini unga tashladi. Mahkam quchoqlab yanoqlaridan o'pdi. Meni tashlab ketma, Uzloq shoh. Iltimos, meni tashlab ketma. Jaloliddinni yolg'izlatib qo'ydik, endi bir-birimizni ham tashlab ketamizmi? Oq shoh dodlab ukasi bilan ovora bo'lgan paytda orqadan bir Mo'g'ul askari nayza o'qtalib bildirmay unga yaqinlashib kelardi. Uning yaqin kelgach, nayzasini olib bor kuchi bilan urdi. Oq shoh orqasidan kirib, qornidan chiqqan nayzaga baqrayib qarab qoldi. Allohim,
ingradi u. So'nggi asta qiyshayib ukasini himoya qilmoqchi bo'lgandek Vuloqshohning ustiga yotib qoldi. Mo'g'ul askar qilgan ishidan xursand bo'lib baqira boshladi. Lu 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 lu. Atrofida jang qiladigan xorazmlik askar qolmadi. Mo'g'ul askarlari intiqom sururida bir-birini qo'lini ushlab, aka-ukani jasadi atrofida sakray ketishdi. Jaloliddin yo'lidan duch kelgan turkman qabilalaridan askar yig'ib yo'lida davom etdi. O'ziga ergashgan askarlar soni qisqa muddatda 10 mingga yetdi. U hech qanday qarshilikka duch kelmay Nishopur va Zuyondan o'tib Hirotga yetib borgach, tepalikda qad rostlagan mustahkam bir qalaga duch keldi. Temur Malikni boshchi qilib tayinlab, o'sha qalaga elchi yubordi. Temur Malik ulardan ham askar so'radi. Qala qo'mondoni kelganlar kimligini bilib juda xursand bo'lib ketdi. Jaloliddinni izzat-ikrom bilan kutib olib hurmat ko'rsatdi. "Sultonim," dedi u. "Qalamiz anchagina mustahkam. Shu kungacha hech qanday dushman bu qalani ishg'ol qila olmagan. Alloh nasib qilib dushmanlarimizni quvib soldik. Xohlasangiz qalamizda qolishingiz mumkin. Qalani o'z xohishim bilan sizga topshiraman. Men ham, askarlarim ham siz bilan birga dushmanga qarshi jang qilamiz." Jaloliddin bu ezgu qalbli qala qo'mondoniga o'zining cheksiz minnatdorchiligini bildirdi, lekin bu yerda qolishga rozi bo'lmadi. "Mening holatimdagi har qanday sulton o'z qo'shini bilan ochiq maydonda harakat qilgani yaxshiroq," dedi. "Qala ichida yashirinib harakatsiz qola olmayman. Tosh devorlar qanchalik mustahkam bo'lmasin, iymonli bir askarning qalbi chalik chidamli bo'la olmaydi. O'zingiz yaxshi bilasiz, mo'g'ullar bundan mustahkamroq qalalarni ham vayron qilishyapti. Qala qo'mondoni harchand urinmasin, Jaloliddinni ko'ndira olmagach o'z askarlaridan 1000 kishini sultonga berdi. Yo'li tushadigan bo'lsa hech tortinmasdan qalaga kelaverishini iltimos qilib astoydil tayinladi. Jaloliddin ham unga so'z berib qo'shin bilan yana yo'lga tushdi. Bust shahriga yetib kelganlarida qo'shinning soni 50 mingga yaqinlashgan edi. Bu xabarni eshitgan Xorazmda tarqalib ketgan askarlar ham guruh-guruh bo'lib Jaloliddinga qo'shila boshlashdi. Sulton Jaloliddinning lashkari Qandahorni qurshab olgan Mo'g'ul askarlarini qilichdan o'tkazdi. Yo'lida duch kelgan 10 ming kishilik gurji askarlarini ham tormor keltirdi. Zafar ketidan zafar quchib, ilgari o'zi bir necha yil hokim bo'lgan G'azna shahriga yetib bordi. U yerda xorazmlik olimlar bilan bir qancha qo'mondonlar bilan uchrashdi. Ularga vaziyatni tushuntirib yordam so'radi. U yerdagilar bilan vaziyatni uzundan uzoq muhokama qilishdi. Nihoyat barcha musulmon xalqlarini Chingiz to'foniga qarshi chiqish uchun jihod sari chaqirishga kelishib olishdi. Abbosiylar xalifasi Nosirga ham maktub yo'llashdi. Maktubda o'zaro gina qudratlarga yakun yasab, birlashish kerakligi ta'kidlandi. Yana bir maktub Anadolu Saljuqiy sultoniga yozildi. Undan ham yordam talab qilindi. Barcha elchilar o'zlariga buyurilgan manzillar tomon ravona bo'lishdi. Jaloliddin G'azna shahrida qolib ketishni ma'qul ko'rmadi. Qiladigan ishlari juda ko'p edi. Qala ichida berkinib o'tirishni mavridi emas. U 60 ming kishilik qo'shin bilan shaharni tark etdi. Uzoq yo'l yurishdi, lekin atrofda mo'g'ullardan asar ham ko'rinmadi. Pakana otli askarlar go'yo g'oyib bo'lgandek atrof jimjit edi. Lekin Jaloliddin bu jimjitlik ortida qanday qopqon turganini juda yaxshi bilardi. Yaqinda to'fon boshlanishi aniq. Bu to'fonda qanchadan qancha insonlar halok bo'lishi, qanchadan qancha oilalar vayron bo'lishi faqat Alloh taologa ma'lum edi. Qo'shin Kobi daryosiga qo'yiladigan Lug'or irmog'i bo'yidagi Parvon shahriga yetib to'xtadi. Jaloliddin shu yerda qarorgoh qurishga buyruq berdi. Kech kirgan qo'mondonlarni chodiriga chaqirtirib, nima qilishni mashvarat qildi. Qanday chora ko'ramiz? Hammaning javobi deyarli bir xil bo'ldi. Ayg'oqchilar atrofni kuzatishga chiqishdi. Qani ular qaytsin-chi, atrofda dushman bor bo'lsa, kutib o'tirmasdan hujumga o'tish kerak. Chunki endi avvalgidek ozchilik emasmiz. Mo'g'ullarni yurtdan quvib chiqarishga qaror qilganmiz. Iymon uchquni alanga olib qalbimizni kuydirmoqda.
Sen bizning boshlig'imiz ekansan, biz uchun imkonsiz ish yo'q. Jaloliddin kulib Temur Malikka qaradi. Temur Malik nima deydi? Men ham shu gaplarga qo'shilaman. Yaxshi, otamni huzurida doim juda achchiq gaplar aytar eding. Menga ham ana shunday achchiq haqiqatlarni aytaver. Noto'g'ri yo'lda yurganlarga haqiqat ham achchiq tuyuladi, sultonim. Siz haq yo'ldasiz. Shunday ekan, qanday qilib sizga achchiq gaplar gapirishim mumkin? Ishonching komilmi? Ishonchim komil bo'lmasa ortingizdan kelmas edim. Salomat bo'l Temur Malik. Siz ham salomat bo'ling, sultonim. Uzatishga chiqqan askarlar qarorgohga 3 kundan keyin yetib kelishdi. Hammasi entikib zo'rg'a nafas olishar. Mo'g'ullar Varyon shahrini qurshovga olganini bilib, darhol ortga qaytishgani haqida so'zlashardi. Jaloliddin zudlik bilan harakat qilishga buyruq berdi. Qo'shin Varyon shahriga yetib kelib, shaharni qamal qilib olgan Mo'g'ul qo'shinini qurshab oldi. Mo'g'ul qo'shiniga qo'mondonlik qilayotgan Mukaji hech qanday xavf yo'q deb o'ylab, shaharni qo'lga olishga shoshmayotgan edi. U odamlarning qalbiga qo'rquv solishdan rohatlanadigan vahshiy kimsa edi. Ammo o'zini kattagina qo'shin o'rab olganini eshitib, aqldan ozaydi dedi. Zudlik bilan qamalni to'xtatib, chekinishga buyruq berdi. Lekin endi kech edi. Atrofini qurshab olgan doira borgani sari torayib kelaverdi. Bu holatda qochishning imkoni yo'q. Jang qilishdan boshqa chora qolmagan edi. Tushga yaqin ikki qo'shin qarama-qarshi holatda saf tortdi. Dahshatli jang bo'lishi muqarrar edi. Mukajik raqib qo'shini o'zidan ikki barobar ko'pligini ko'rib qo'rqib ketdi. Xila ishlatib elchi jo'natdi. Qamal qilishni to'xtatganini, bekordan bekorga qon to'kilmasligi uchun bu yerdan ketmoqchi ekanini aytdi. Bu ham yetmagandek tahdid qilib Jaloliddinni qo'rqitmoqchi ham bo'ldi. Agar taklifimga rozi bo'lmasang, Lug'or irmog'i qonga to'ladi, lekin bu qon xorazmliklarning qoni bo'ladi. Jaloliddin Mo'g'ul elchisini gaplarini tishlarini g'ichirlatib zo'rg'a eshitdi. Shu kungacha qanchadan qancha qon to'ktilaring, yana ozgina to'ksalaring hech narsa qilmaydi. Har qalay vahshiy degan nominga dog' tushmasa kerak. Shaharlarni vayron qilib, kulini ko'kka savurdilaring. Begunoh insonlarni o'ldirib, tiriklayin ko'mdilaring. Shuncha ishni qilib, endi qon to'kishini xohlamaymiz deyishing juda kulgili. Daf bo'l, qo'mondoningga aytganlarimni yetkaz. Jaloliddin shunday deb elchini gapirgan gaplariga pushaymon qildi. U Mukajjikni oldiga borib, Jaloliddinning aytganlarini yetkazdi. Bu xabarni eshitib Mukajjikni basharasi burishib ketdi. Bu bola otasiga o'xshamas ekan, dedi u jahl bilan. Og'ir jang bo'ladi. Bu paytda Temur Malik Jaloliddinning huzuriga keldi. U elchiga qanday javob berilganini bilmagan edi. Elchi kelganida ancha uzoqda askarlarini yonida edi. Nima gap Temur Malik, tinchlikmi? Zo'ringizga elchi kelganini ko'rdim, tinchlikmi? Af qilishingizni so'rashyaptim? Yo'q, qamalni to'xtatishga rozi emish, ruxsat bersak jang qilmasdan bu yerni tark etarmish. Nima deb javob berdingiz? Ketishiga izin bermadim. Temur Malik o'tkir nikohi bilan Jaloliddinga qaradi. Bu nima deganingiz, Jaloliddin? Biz bosqinchi bo'lmasligimiz kerak. Tarix bizni hech qachon bosqinchi deb atamasligi kerak. Nima demoqchisan, Temur Malik? Indamay turaveraymi? Bemalol ketaversinmi? Shuncha zulmdan keyin ham qarab turaylikmi? O'zaro takliflar berib shart qo'yish kerak edi. Qanaqa shart? Masalan, mingta asir bersin, qurol yarog'ini, oziq-ovqatlarini, otlarini topshirsin. Shunda ularni gunohdan kechamiz. Bu yerdan daf bo'lishsa bo'ldi. Nimalar deyapsan, Temur Malik? Bunday taklifga rozi bo'ladi deb o'ylaysanmi? Rozi bo'lmasa, ana shunda jang qilsak bo'ladi. Jaloliddin Temur Malikning maqsadini endi anglab yetdi. Tajribali qo'mondon kelajakni o'ylayotgan, shunga qarab qaror qilayotgan edi. Qoyil dedi Jaloliddin tan berib. Har doimgidek haqlisan. Bosqinchi degan nom olmasligimiz kerak. Holatni to'g'rilashga hali vaqtimiz bor. Elchi jo'natib takliflarimizni aytib ko'raylik, qabul qilishsa muammo yo'q. Qabul qilmasa unda urushning javobgarligi bizdan soqit bo'ladi. Izin bersangiz o'zim boraman. Yo'q, ularga ishonib bo'lmaydi. Seni o'ldirishlari mumkin. Boshqa odam jo'natamiz. Gapni qotiradigan odam top. Temur Malik askarlar tomon ot qo'ydi. Ko'p o'tmay yonida bir mart o'g'lon bilan qaytib keldi. Bu ishlarda boytoga yetadigani yo'q. Kerakli javoblarni berishga ham usta sifaring. Yaxshi, hoziroq yo'lga chiqsin. Nima deyish kerakligini o'zing tushuntir.
Temur Malik Boytuvga hammasini tushuntirdi. Boytuv nayzaning uchiga oq bayroq ilib dushman tomon chopib ketdi. Uzoqdan oq bayroq ko'targan otliq askarlarini ko'rib, Mo'g'ul qo'mondonini ko'nglida umid uchqunlari paydo bo'ldi. Yonidagi askarlariga ko'ryapsanlarmi ularni o'zimga og'diryapman deb maqtanib ham qo'ydi. Lekin elchining gaplarini eshitib jahli chiqib ketdi. Ona suti og'zidan ketmagan Jaloliddin meni o'zini otasiga o'xshatyaptimi? Mo'g'ullar hech qachon dushmandan qochmagan. Boytu otining ustida haykaldek qotib turardi. Uning lablarida ayyorona tabassum paydo bo'ldi. Mo'g'ullar faqat qariyalarni, ayollarni, beshikdagi chaqaloqlarni o'ldirishga usta ekanini ko'rganmiz. Turkmanlarga qarshi jang qiladigan Mo'g'ul askarlari borligiga ishonmaymiz. Endi urush bo'ladigan bo'lsa, bunga o'zingiz aybdorsiz. Yo taklifimizni qabul qilasiz, yoki jasadlaringiz qushlarga yem bo'ladi. Bu gaplarni ko'z o'ngiga keltirgan Mukajjak titrab ketdi. Azoy badani muzlaganini his qildi, lekin baribir jang bo'ladi deb pichirladi. Boytu otiga qamchi urdi. Unday bo'lsa, o'limga tayyor turinglar. Birorta tirik jon qolmaydi. Boytu Jaloliddinni huzuriga qaytib keldi. Takliflarimizni qabul qilishmasa kerak, sultonim. Jaloliddin Temur Malikka qarab jilmaydi. Albatta qabul qilishmaydi. Temur Malikni taklifi qabul qilib bo'lmaydigan taklif edi. Sultan o'z askarlariga yuzlandi. Tayyorlaning, turkman arslonlari. Minglab arslon kelbat jangchining ovozidan chor atrof gumburlab ketdi. Amringa muntazirmiz, sultonim. Sultan Jaloliddin qo'lini Temur Malikni yelkasiga qo'ydi. Qani o'zingni ko'rsat Temur Malik, chaqmoq bo'lib ularni dodini ber. Mendan rozi bo'l. Qiyomatlik ikki do'st bir-biridan rozi rizolik so'rab ikki tomonga ayrildi. Temur Malik askarlarini yoniga bordi. Tayyormisiz arslonlarim? Tayyormiz Temur Malik. Sultonning buyrug'ini kutamiz. Ko'p kutishmadi Jaloliddin eng oldingi safga o'tib otini dumini bog'lashni buyurdi. So'ng qilichini qo'liga olib dushman tomonga ko'tardi. Hujumga Xorazm qo'shini to'g'onni buzib o'tgan seldek to'rt tomondan hujumga tashlanib yo'lda duch kelgan barcha to'siqlardan oshib o'tdi. Alloh, Allohu akbar. Yo haq, yo haq. Dushman saflaridan ham ovozlar eshitildi. Lu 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 lu. Ur, o'ldir. Yuzma-yuz jang boshlandi. Qilichlar sinsa, mushtlashuvlar boshlanib ketaverdi. Turkman askarlari og'ir jarohat olib, otdan yiqilsa ham so'nggi nafasi chiqmay turib, hech bo'lmasa bir ikkita dushmanni yo'q qilish niyatida yerda sudralib bo'lsa ham qo'liga qilich olar, yotgan holatda ham dushmanni o'zi bo'lmasa otini bo'lsa ham jarohatlashga harakat qilishardi. Aytilganidek qonlar daryo bo'lib oqdi. Jasadlar kichik tepalik bo'lib uyilib qoldi. Nihoyat Mo'g'ullar bu raqibga dosh bera bo'lmasligini anglab yetishdi. Mag'rur qo'mondon Mukajjak 3000 askarini yo'qotgach, jang maydonini tashlab qochib, jonini arang qutqarib qoldi. Musulmon lashkarining bu zafari yengilmas Mo'g'ullar haqidagi afsonani haqiqat emasligini isbotlagan, Mo'g'ullarning allaqanday yovvoyi mahluq emas, oddiy odam ekanini tasdiqlagan edi. Turkman askarlari xursand bo'lib borgani sari g'ayrat shujoati oshib boraverdi. Jaloliddin qo'lga kiritilgan bu zafardan keyin darhol Chingizxonga shunday mazmunda maktub yo'lladi. Uchrashadigan joyimizni tanda. Men seni o'sha yerda kutib turaman. Chingizxon ketma-ket sodir bo'layotgan noxush voqealar ta'siridan hali qutulmagan edi. Xorazm sultoni Jaloliddindan kelgan maktubdan battar xunob bo'ldi. Xorazmlik elchini ayamay qamchilab qoziqqa o'tkazishni buyurdi. Elchi qo'rqmadi ham, qo'rqqanini sezdirmadi ham. Aksincha jasorat bilan so'zida davom etdi. Iymonli, e'tiqodli insonlar o'limdan qo'rqmaydi. Chingizxon, bir umr shunday qudratga ega bo'laman deb o'ylayapsan. Bilib qo'y, bir kuni kelib o'zingni ham qoziqqa o'tkazadiganlar chiqadi. Qilmishlaring uchun birma-bir javob berasan. Chingizxon butunlay o'zini yo'qotib qo'ydi. Telbaga aylanib sariq chodirni ichida g'iraylana boshladi. Kim? Kim meni qoziqqa o'tkazishga jur'at qila oladi? Kimligini hali bilmayman, lekin bu ishni Jaloliddin ham qila oladi. Chingizxonning rangi kezarib ketdi. Ichini it tirnab o'lim qo'rquvidan qon yutdi. Og'zining chetida ko'piklar paydo bo'ldi. Olib chiqlaring buni, baqirdi u jaholat, jon holatda. Qoziqqa o'tkazma, qoplonimga tashla. Jasur askar ekan. Mo'g'ullarning e'tiqodiga ko'ra
Xoqonni qoplonlaridan biriga yem bo'lish eng hurmatga loyiq o'lim edi. Ular xorazmlik elchiga bunday o'limni munosib ko'rishmadi, lekin lommim ham deya olishmadi. Elchini sudrab tashqariga olib chiqishdi. Chingizxon hamon chodir ichida g'iraylanardi. Ham nihoyatda jahli chiqqan, ham o'lgudek qo'rqib ketgan edi. Yana o'limning sovuq taftini his qildi. Yoshi o'tib borgani sari o'lim qo'rquvi uni yenga olmaydigan bo'lib qolyapti. Hayoliga o'lim kelsa, a'zoi badani sovuq jimirlab ketadi. U qon to'la ko'zlari bilan kohinga qaradi. "Xo'sh, muhtaram kohin janoblari, abadiy hayot bag'ishlovchi damlamani topish uchun ketgan odamlaring hali ham qaytib kelmadimi?" Kohin boshini egdi. "Yaqinda qaytishadi, ulug' xoqon, xavotir olma." "Xavotir olmang. Sen o'zi o'limga duch kelganmisan? Qoziqqa o'tqazilgan odamni joni qanchalik qattiq og'rishini bilasanmi? U o'sha og'riq bilan o'ladi. U naqadar dahshat ekanini bilasanmi o'zi? Men bunday o'limdan qutulishim kerak, eshityapsanmi? Men o'limni o'ylamasligim kerak, lekin bu narsa qo'limda emas." U titrayotgan qo'llarini ochib, xirillagan ovoz bilan "Menga abadiy yashashni chorasini toplaring," dedi. Komandanlar ham boshqa mulozimlar ham boshlarini egishdi. Jebe Noyon chidab turolmay o'rnidan turdi. "Senga asl haqiqatni aytaymi, ulug' xoqon?" Chingizxon umid bilan Jebeka qaradi. "Gapir, Jebe, menga xushxabar ber. Abadiy hayotning chorasini ayt." "Abadiy hayot borligi haqiqat, ulug' xoqon, lekin bu ma'naviy holatda bo'ladi." "Nima demoqchisan?" "Abadiy hayoting ma'naviy holatda bo'lishini aytmoqchiman. Inson ezgu amallar qilsa, olamdan o'tganidan keyin ham hamma uni yaxshi ko'radi, hurmat qiladi, uni hech kim unutmaydi. Shu yo'l bilan abadiy yashaydi." "Hech narsa tushunmadim. Soddaroq qilib tushuntir." "Xo'p bo'ladi, ulug' xoqon. Lekin bundan ortiq yana qanday tushuntirishim mumkin? Men donishmand bo'lmasam, balki kohin tushuntirib berar. Aslida u ham qo'rqqanidan faqat senga yoqadigan gaplarni aytadi. Nima emish, sheriklari abadiylik doirasi dorisini izlayotganmish. Bu yolg'on, ulug' xoqon. Ular seni aldashyapti." Chingizxonning ko'zlari katta-katta ochilib ketdi. "Meni aldashyapti? Kim bunga jur'at etadi? Kimki senga o'limning chorasi bor degan bo'lsa, hammasi seni aldagan. Ular zulukdek miyanga yopishib olgan laganbardorlar." Chingizxon ko'rsatkich barmog'i bilan kohinni ko'rsatdi. "Abadiy hayot borligini menga manavi aytdi." Jebe qilichini oldi. "Unday bo'lsa ruxsat bering, kallasini olaman. Ulug' xoqonni abadiylik hikoyalari bilan aldab yurganlarni jazosi o'lim. Qo'yib bersak, yolg'on gaplari bilan yana boshimizni qotiradi." Bu achchiq haqiqat Chingizxonga juda og'ir zarba bo'ldi. "Xotinim burta zahar ichib o'lmasidan oldin meni bu haqda ogohlantirgan edi. Demak, hammasi yolg'on degin." U kohinga qaradi. "O'zing nima deysan, kohin?" Kohin churq eta olmadi. U o'limi yaqinlashib kelayotganini ko'rib turar, lekin undan qutulib qolishning hech qanday chorasi yo'qligini ham bilib turar edi. "Men sendan so'rayapman, javob ber. Abadiy hayot bormi, yo'qmi?" Kohin yana g'iring deya olmadi. Gapirishga arzigulik biror narsa tiliga kelmadi. Chingizxonning jahli chiqdi. Sariq ko'zlari ola kula bo'lib kohinga yib qo'ygudek qaradi. "Nega indamaysan? Shu kungacha meni aldab kelding. Endi esa jimsan. Jasorating qani? Demak, Jebening aytganlari to'g'ri ekanda. Meni doim aldab kelibsan. Abadiy hayot haqidagi cho'pchaklaring bilan meni yupatmoqchi bo'libsan-da. Nima uchun bunday qilding?" Kohinni o'rnida boshqa odam bo'lganida allaqachon o'lim haqida farmon chiqqan bo'lardi, lekin kohinni askarlar orasida ham ta'siri katta edi. Ba'zida xoqon qolib, kohinni martabasi yuqoriroq bo'lib ko'rinardi. Shuning uchun Chingizxon qo'lida qilich bilan shay turgan Jebega "Uni o'ldir" deb buyruq bera olmadi. "Zindonga tashlanglar buni," baqirdi Chingizxon. "Abadiy hayot qorishmasi haqida o'sha yerda yaxshilab o'ylab ko'rsin. Qachon o'sha qorishmani topsa, shunda zindondan chiqadi." Bosh kohin atrofga qaradi. Qo'mondonlarning ko'zida unga nisbatan dushmanlik alomatlari bor edi. Hozir jonini qutqarib qolsa ham katta gap. Zindonda uzoq qolmasligi aniq, chunki uni qutqaradiganlar topiladi. Shularni o'ylab birdan unda jasorat paydo bo'ldi. "Bir umr pushaymon bo'lib yuradigan qaror qabul qilding, ulug' xoqon," dedi u.
Men bosh kohimman. Seni xafa qilmaslik uchun o'lim haqidagi haqiqatlarni sendan yashirib keldim. Xo'sh, yomon ish qildimmi? Ha, abadiy hayotga yetishish mumkin degan o'zing emasmi? Ulug' Xoqon, sen o'limdan juda ham qo'rqarding. Seni bu holatdan qutqarish uchun shunday qildim. Har kuni atrofingda minglarcha odam o'layotgani senga juda yomon ta'sir qilardi. Aslida abadiy hayotni o'ylash o'rniga o'zing qilayotgan qatlomlarni to'xtatishing kerak. Shunda o'zingga yaxshi bo'lardi. Seni qo'rqitayotgan narsa aslida o'lim emas, balki qilgan ishlaring uchun javob berishdir. Chingizxonning lablari burishib o'kirib yubordi. Daf bo'l. So'ng soqchilarga qaradi. Nega uni gaplarini eshitib turibsanlar? O'zimdan yo'qotlaring uni. Kohin oraga gap suqishga ulgurdi. Chingizxon, shuni bilib qo'y. Qanchalik qochsang ham o'limdan qutulib qololmaysan sen. Uning gapi shu yerda uzildi. Uni sudrab tashqariga olib chiqishdi. Chingizxon nimalardir deb shivirladi. Demak, dunyoda abadiy hayot beradigan yo'q ekan. Meni aldashibdi. Lekin aldaganim o'zimga qo'l keldi. Qo'rqqanim uchunmi? Nimadan qo'rqaman? Kimdan qo'rqaman? Xorazmshoh Jaloliddindanmi? Yo'q, u qo'rqinchli tush xolos. Bu bola otasiga o'xshamas ekan. Mukajjikni mag'lub etdi-ya. Qo'shinlarimni katta qismini yo'q qildi. Sezib turibman. Odamlarning nazdida obro'yim anchagina tushdi. Eng birinchi Jaloliddinni yo'q qilish kerak. Ahmoq Hojib Ali eplolmadi. Juda ayyor ekan bu Jaloliddin. Endi Saljuqiylardan yordam so'rayotganmish. Xalifa Nosir bilan ham aloqalarni tiklamoqchi. Bu ishlarga yo'l qo'ymaslik kerak. Musulmonlar bir bo'lib bir yoqadan bosh chiqarsa hammasi tamom. U JBga yuzlandi. O'gay ukam Shikki Qutqu Noyonni olib kel. JB darhol tashqariga chiqdi. Chingizxon qo'mondonlarga yuzlandi. O'gay ukamga 40 ming askar berib Jaloliddinga qarshi jangga jo'nataman. Jaloliddin juda erkalanib ketdi. Adabini berib qo'yish kerak. To'g'ri o'ylabsiz, Ulug' Xoqon. Xorazmni yana bir marta vayron qilamiz. Otlarimizga yangi yaylovlar, o'zimizga yangi xotinlar topamiz. Lo-lo-lo-lo-lo. Qiyqiriqlar sariq chodirni ko'kka ko'targandek bo'ldi. Ko'p o'tmay qo'mondonlar chodirni tark etishdi. Ichkariga esa Shikki Qutqu Noyon kirib keldi. Chingizxonning o'gay ukasi bo'lgan Shikki Qutqu Noyondan hamma hayiqar edi. U nihoyatda zolim, qonxo'r odam edi. Eng yaxshi ko'rgan mashg'uloti jang qilish bo'lib, odam o'ldirishdan zavq olardi. Chingizxonning og'zidan jang haqida gap chiqishi bilan ko'zlari chaqnab, xursandligidan baqirib yubordi. Lu-lu-lu-lu-lu. Chingizxon biroz kulib qo'ygach shunday dedi. Shoshqaloqlik qilma, Qutqu. Sen jang qilmoqchi bo'lgan odam Jaloliddin. U otasiga aslo o'xshamaydi. Kutilmagan joyda paydo bo'lib, xayolingga kelmaydigan usullar bilan seni tormor qilishi mumkin. Jaloliddin bilan necha marta jang qilgan bo'lsak, hammasida yengildik. Shuhratimiz borgan sari toptalmoqda. Sendan umidim katta. Qani ko'raylikchi, yo'qolib ketayotgan shuhratimizni qaytadan tiklay olarmikansan? Senga 40 ming kishilik qo'shin beraman. Shu paytgacha hali bunday katta qo'shinga qo'mondon bo'lmagansan. Askarlaringni tayyorla. Sendan faqat xushxabar kutaman. Shikki Qutqu Noyon tiz cho'kdi, so'ng tirjaygan holatda ta'zim qilib tashqariga chiqdi. Shu zahoti 40 ming kishilik qo'shinni tayyorlashga yengishmardi. Tunlarni kunlarga ulab bir hafta ichida qo'shinni jangga tayyor holatga keltirdi. Nihoyat bayroqdor ko'tarib, do'mbiralar chalindi. Shikki Qutqu Noyon boshchiligidagi 40 ming nafar saralangan Mo'g'ul askari Jaloliddinga qarshi yurish boshladi. Jaloliddin barcha voqealardan xabardor edi. Farvon yaqinida Mo'g'ul qo'shinining ilg'or qismi ko'rinmasdanoq jangga shay bo'lib dushmanini kutib turgan edi. Dastlab G'azna shahrini bosib olmoqchi bo'lib yo'lga chiqqan Qutqu Noyon kutilmaganda yo'l ustida jangga tayyor turgan Xorazm qo'shinini ko'rib shoshilib qoldi. Dushmanni haqiqatan ham anoyi emasligini o'z ko'zi bilan ko'rib, qo'shin saflarini tartibga keltirdi. Bu paytda Sulton Jaloliddin ham o'z askarlarini tayyorlash bilan band edi. Temur Malik goh u yoqqa, goh bu yoqqa borib vaziyatdan xabar olib turardi.
Tayyorgarliklar tugagach Xorazm sultoni Jaloliddin o'z askarlariga qarata qisqa bir xitob qildi. Arslonlarim, otlaringiz charchab qolmasligi uchun dombiralar chalinmasdan ularga minmanglar. Otga mingandan keyin tizginlarni belingizga mahkam bog'langlar. Shunda ikki qo'lingizdan ham bo'sh bo'ladi. Sabrli bo'linglar. Alloh sabr qiluvchilar bilan birgadir. Maqsadimiz dunyoga egalik qilish emas, dunyo manfaatlari emas. Yagona maqsadimiz dinimizga xizmat qilish, islom saltanatini tiklash. Kuchli bo'lsak g'animga bosh egmaymiz, lekin bo'linib, kuchsizlanib qolsak dushmanga yem bo'lamiz. Dinimiz tugul o'zimizni ham himoya qila olmay qolamiz. Shunday ekan bizni jang maydoni kutyapti. Bugun jasorat kuni, shahodat kuni. Alloh madadkor bo'lsin. İki tomon ham avvaliga bir muddat kutib turdi. Dushman ot ustida, turkmanlar esa piyoda edi. Jaloliddinning topshirig'iga binoan otlar zaxirada turar, ularni bekordan bekorga charchatmaslik buyurilgan edi. Jangning qancha davom etishi noma'lum. Jaloliddin jangdan avval elchi jo'natib, taslim bo'lsang jang bo'lmaydi deb Qutqu Noyondan taslim bo'lishni talab qildi. Qutqu Noyon qahqaha otib kuldi, so'ng elchiga barmog'ini nayza qildi. Borib sultoningga aytib qo'y, uni otimni dumiga bog'lab Chingizxonga sudrab olib boraman. Elchi qaytib kelib aytilgan gaplarini oqizmay tomizmay Jaloliddinga yetkazdi. Jaloliddin jilmayib Temur Malikka qaradi. Nima deysan, Temur Malik dushman taslim bo'lmoqchi emas. Temur Malik sakrab otiga mindi. Dombiralar chalinsin sultonim, jang vaqti keldi. Ot ustida o'tirgan Jaloliddin dombirachilarga imo qildi. İlk dombira ovozi eshitilishi bilan askarlar otlarga minishdi. Takbir sadolari quyosh nurida erigandek bo'ldi. Alloh, Allohu akbar degan ovozlar atrofga taraldi. Xorazm qo'shini hujumga o'tdi. Dastlabki to'qnashuvda yoq jang dahshatli tus oldi. Temur Malik boshqarayotgan o'ng qanot jangning boshida yoq dushmanni chap qanotiga qaqshatqich zarba berib, ularni safini yorib o'tishga muvaffaq bo'ldi. Temur Malik jangga jon jahdi bilan kirishgani uchun qayerga borib qolganini ham bilmasdi. Birozdan keyin o'ziga kelganida dushman qo'shini qo'shimcha kuchlar bilan uning orqa tomoniga o'tishga harakat qilayotganini sezib qoldi. Darhol jang uslubini o'zgartirdi. Darhol maxsus saralangan qismni orqa tarafga o'tkazib, orqadan hujumga o'tmoqchi bo'lgan mo'g'ullarni ham hayron qoldirdi. Askarlar shu usul bilan dushman qurshovini yorib chiqib, dushman qaytadan hujum qilishiga yo'l qo'ymaslik uchun to'xtamay jang qilishdi. Bu urinish tezda o'z natijasini ko'rsatdi. Mo'g'ul qo'shinini chap qanoti sarosimaga tushib, askarlar bir-birlarini ezib, yanchib qocha boshlashdi. Temur Malik bu qanotda muvaffaqiyatli yurish qilar ekan, qo'shinning markazidagi Sulton Jaloliddin ham og'ishmay jang olib borayotgandi. U hech qanday yordamga muhtoj emas edi. Temur Malik vaqt yo'qotmay, zudlik bilan chap qanot qo'mondoni Sayfiddin Bekka yordamga oshiqdi. Bu yerda ham Mo'g'ul askarlarini quvib, so'ng e'tiborini markazga qaratdi. G'alabaga oz qolgan edi. Tajribali Shikku Qutqu Noyon kelayotgan xavfni o'z vaqtida sezib, chekinish haqida buyruq berdi. Mo'g'ullar o'rmonga chekindi. Sarosimaga tushib, tartibsiz ahvolga tushib qolgan Mo'g'ul qo'shinini ortidan borib, ularni qirib tashlash mumkin edi. Lekin qosh qorayib, atrof qorong'ilik qariga cho'kmoqda edi. Qorong'ida jang qilish esa ikki taraf uchun ham xavfli. Kechasi anchagina askar yo'qotish hech gap emas. Shuning uchun ba'zi qo'mondonlarni iltimosiga qaramay Jaloliddin jang qilmaslikka qaror qildi. Buni o'rniga yaradorlarni qarorgohga olib borishni, shahid bo'lganlarni esa ko'mishni buyurdi. Ertasi kuni bomdoddan keyin jang qaytadan boshlandi. Qutqu Noyon bu safar ancha tadbirli harakat qilar, askarlarni qismlarga ajratib ketma-ket hujumga yo'lladi. Natijada Xorazm askarlarini birgalikda harakat qilishiga to'sqinlik qildi. Jang quyosh botgunicha davom etdi, lekin ikki tomon uchun ham kutilgan natija chiqmadi. Qutqu Noyon harchand urinmasin g'alabaga erisha olmasligini anglab yetdi. O'sha kuni tunda askarlarga uxlash uchun ruxsat bermadi. Atrofdan o't yuldirib bir joyga to'plattirdi. O'tlarni qoplarga to'ldirib ustiga kiyimlar kiygizishdi. Keyin otlarni ustiga mindirib saf-saf qilib terib chiqildi. Ular uzoqdan tirik askarlarga o'xshab ko'rinardi. Agar shu xilasi ish bersa, Qutqu Noyon anchagina o'ziga kelib olardi.
Xorazm qo'shini uyg'onib, ney ko'z bilan ko'rsinki, qarshisida tumonat dushman askarlari turibdi. Mo'g'ul qo'shiniga qo'shimcha kuch yetib kelibdi deb o'ylashdi. Hatto ba'zi beklar jangni to'xtatish kerak deyishgacha ham bordi. Jaloliddin hammaning fikrini eshitib chiqqach o'z qarorini e'lon qildi. Jang maydoniga bir marta chiqiladi. Chiqqandan keyin bu yerda yo o'lish kerak, yo zafar quchish kerak. Shunday ekan, zafar qucha olmasak hech bo'lmaganda shu yerda o'lishga kuchimiz yetsa kerak. Oramizda shahodat sharbatini tatishdan boshqa narsani o'ylaganlar bor. Qani olg'a hozilarim. Inshaalloh zafar bizniki bo'ladi. Chin yurakdan aytilgan bu gaplar o'z ta'sirini o'tkazmay qolmadi. Xorazm qo'shinni ko'tarinki ruh, toza iymon bilan shahidlik niyatida yana hujum boshlab dushman saflarini yorib o'tishdi. O't to'ldirilgan qoplarni ko'rib hayron bo'lishdi, so'ng buni xila ekanini anglab yetishdi. Bu holatni ko'rib askarlarning ruhi yanada ko'tarilib ketdi. G'ayratlari oshib dushmanga tashlanishdi. Qisqa vaqt ichida hatto asr vaqti bo'lmasdan zafar shabbodalari esa boshladi. Juda ko'p askarlardan otlaridan ayrilib qolgan Mo'g'ul qo'shinidan bir to'dagina ayanchli ahvolda qochib qoldi. Turkmanlar ularni ta'qib qilib, ko'pchiligini qilichdan o'tkazib kelishdi, ammo shikki qutqu noyon juda oz sonli qo'shini bilan qochib qolishga ulgurib, bir amallab Chingizxonning qarorgohiga yetib oldi. Jaloliddinning bu zafari qisqa vaqt ichida chor atrofga yoyildi. Quloqdan quloqqa o'tib, butun mamlakat aholisi og'zida doston bo'ldi. Balx shahrini qamal qilib turgan Mo'g'ullar bu noxush xabarni eshitib, darhol ortga chekinishdi. Mo'g'ullar bosqin qilayotgan ba'zi shaharlarda esa qo'zg'alonlar ko'tarildi. Bosqinchi Mo'g'ullarni ko'pchiligi shaharlardan quvib chiqarildi. Chingizxonning tillarida doston bo'lgan davrug'i kun sayin so'nib borar, uni o'rnini Jaloliddin haqidagi afsonalar egallay boshlagan, Xorazm qo'shini yana o'zining avvalgi shon-shavkatini tiklagan edi. Musulmon lashkari o'rtasiga nifoq tushmagan vaqtlarda har doim muvaffaqiyat qozonar, dushman tomonidan ishg'ol qilingan shaharlarni birma-bir qaytarib olar edi.